Salam möhtərəm vətəndaşlar, həmmanlarga bilayle ikrandım, otu salam. Şunda qılıp, həcc toğrusidagi programının ikinci sanını yana yüz görüşüp turuptuk. Aldınqı sanda biz həcdən mənası Kəbənin bina qılınışı, Ərəblərinin özünün soyunu İsmail Aleyhisselam'a bağlışının asasının yokluğu, İbrahim Aleyhisselam'ın Kəbəyə berib baxmağanlığı, qatarlıq həcdə çoğun bilinilən ruknlarını ne kadar uydurmaları tolğanlığını bayan qılıp ötken edi. Şunun davamını bugün taxtanlar bulundu. Degenimizde Kur'an'ın mənbə qılğan sözümüzge asasen Kur'an'da bağlı dedik, yok mu? Yok dedik. Namaz meselesinde oturup koyulgan Kur'an ve hadistin mənbə qılğan davayanlar asıl bolsalar, delilini keltirinler degen edik. Hazır kadar oturup çıqqanlar fakat işlep tatip atıdı ama hakikaten bir delilden aldığımızı çıkmadı dahi. Çünkü kılıp kilovatkan ibadetlerine din degen vakitinin özüde onu asas kılgan mənbələrinin Kur'an ve hadistin işip ketidğanlığı, onun sığmaydıqanlığı, onun tapanmaydıqanlığı akıl ve insanlarga ayan bolup oldu. Yakın yağımı şu biraz baharının etibarı var. Yani vicdan sahibi hakkı uyvak kırındaşlarının bazıları bu Kur'an mənbəli din düşüncesinin milletin istiqbala bolğan təsirini es qılğanlığıdan özümü meydana düşüp ifadelerini bildiriş biraz başlanış başı ötədidir. Elbette el-avam eğer uyğansa yani şu çağda kördiğan nurgun işlerini takbilli görürüz. Dehtanla doğrusidagi programın ikinci sanında bolsun, ekranımızda Armas Birader Haşimcan Kaşqari. Hoş geldin lan. Hoş buldum. Salam bizanlama. Sen yaxşı oldunlar. Yaxşı, yaxşı, amağayslar, acelik boğayslar. Silemişi. Ben de özünü hiç kim bilmez, sen bilip kalandın. Şu kadar insanlık ufukma emri sen fıtığınma degenge okşaş 6-7 davanın hemine aldığımızda taşlap bakıp yıllar ötep gitti. Karvan yolunu devam kılgandek biz programlarımızı devam kıldık. Fikirlerimizde mezmut Türk kilovatımız, ilahim şu yerdimiz. Meydana inak çıkıp ismimizle, cismimizle Kur'an'a kaytıp gelişini cekilep biz dinde düşengen emel ibadetler üstüde operasyonu da okuladığımız heydan ikinci baskı tuttuk. Hoş sözsüzler. Merhamet. Salam. Bizaniyani qaytib ko'rishtirgan ekranga chiqib mesafegan Tanrımızga misallar bo'lsin. Allah tilim davom qilgan qalbim tempolanma so'zliklarimni tushunsin. O'tgangi suhbat programmamizda shu endi biz o'zimizni deb aytsak Uyg'urlarning 1000 yildan beri davomlashib kelayotgan Qur'oni Karimdagi haj ibodatini endi biz azroq suhbat qilgan bo'ldik shu haj to'g'risida. Şuna o'tganda ba'zi bir narsalarni Qur'oni Karimdan ochiqlab o'tirib tashlagan bo'ldik. Hamda buningga rasmiy turda manda emas deb birozdan mavaqeachimlik bir qarshi fikrga bir narsa anglamadik shuni. Tillashdan boshqa gap yo'q. Yana bu bir muhim bir tema, undan keyin sal qarilayotgan hatto ba'zilar shundoq bo'lishininki mumkinligi emasligiga sal qarab hozirga kelgan bir tema bo'lish munosabati bilan endi biraz tafsili to'xtalaylik deb ikkinchi qitimliq suhbatni qildik endi. Endi bu ikkinchi qitimliq bilan balkim bu butunlay oxirlashmasligi mumkin. Chunki bu yerda hammadan muhim narsa nima desa, biz qabul qilgan
dinninki tili bizning tilimizda bo'lmaganligi uchun ya'ni kelib bu arab tilida bir so'zlarniki necha xilligan ma'nosi bo'lganligi uchun endi shu so'zlarniki kitob xudodan tangridan shu so'zlarniki qur'ondagi ishlatilish o'rniga qarab biz endi xudoniki bizga deydigan nafsini tushunishga tirishimiz endi ham ana shunday tushunamiz. Unimi o'tganligi suhbatlarimizda Qur'oni Karimdan oyatlar bilan dalil keltirdik. Ham shuning asosan hamda bu ikkinchi qitimliq suhbatimizda iloji va hamda bu haliqi ejdimisini haliqi tamomlashga tirishimiz hamda ba'zi bir haliqi qolib qolgan ushoq haliqi inchga haliqi tilshunoslik bilan bog'liq texmi ko'chilab ishkirlab kirdigan yerlar bo'lsa biz faqat dodillik bilan chiqib o'tirib deb qo'yamiz qolganni hamda bunga qiziqchilar yo ishniki haqiqatini bilay deydiganlar bo'lsa o'zi bilgan tilda eng yaxshi biladigan tilda hamda o'zi shu qur'onni oqtirib izlanib ko'rib boqib Andan bizning deganlarimizni to'g'ri o'z qabul qilsa, agar xato bo'lib qolgan bo'lsa, ma oyatdagi ma mazmunga asosan sening deganing xato deb qarshilsa, biz u odamni qarshi olamiz biz. Bizning bu yerda deb qo'yishimiz faqatlik haqiqatni yetkazish. Endi buni biz bir yerdan tepakkanmiz. yoki bo'lmasa hadis atalgan Ibn Balonchi Abu Pokonchininki afsona rivoyatlaridan yig'ib kelib manda demidi. Faqat kitob o'ttirdi turibdi, shu kitobda yozilganlikka biz faqatlam o'qib boryapmiz. Endi buning qanday muomala qilish har kimniki izlanishiga bog'liq. Shunda o'tganda hech to'g'riliq suhbati qilib o'tdik hamda shu Qur'oni Karimda kelgan haj degan so'zniki Qur'oni Karimda mutlaq ko'p yerda ishlatilishida bu haligi munozirlashish ekanligini Qur'oni Karimda nurg'ulg'an oyatlarni dalil kelib buni tushuntirib o'tdik. Shunami? Hamda yana qaytilsak, yana shu oyatni kelimiz hamda uni izlanganlar shu haj to'g'risidagi oyatlarni o'zi yana boshqalarni izlab tepib oldi. Endi bu yerdagi Qur'ondagi hajlar bizlarga dinni haqdan qabul qilib, 5 to'rlik din deb shuniki oxirgi birisida haj degan shu 5 to'rlik dinninki bir rukni buni qilmagan odam hadislar var haj qilish qodir turuqliq haj qilmay o'lib ketgan odam mayli yahudi o'limdi mayli nasara o'limdi nima o'limida o'lsin deydigan shunday hadislar var. Bu hamda o'zini men musulmon degan endi shu Abbasilar davrida o'ydirib chiqarilgan dinninki ta'limotiga ko'ra shu 5 to'rlikninki birisi shu haj. Hamda buni qodir turib qilmagan odamniki oqibatda hamda shunday hadisda deyilganlikidek. Shu anda biz dinni boshqalardan tushunganimiz uchun zada shu shaydada mavaqiyachamlik qariqlarcha kitobni maqtirib boqmay agishib kelgan yerimiz mava. Hamda o'tgandim deb o'tdik Qur'ondagi hajlar mava bizga o'rgatgan masalan haj desa uydan chiqib Saudiya Arabistonga borib Minoda ihrom bog'lab Ka'bani tavof qilamiz undan keyin cho'gilaymiz Minoga chiqib tosh atamiz degan ma bir narsaniki hech qaysi Qur'oni Karimda yo'q hamda lekin bizga o'rgatgan diniy ta'limotlarda qildigan ishlarniki hammasini hajninki ruknidan birisi chalulab qolib qolsa u bo'lmaydi deb shunday o'rgatgan bizga. Lekin hamda Qur'oni Karimni oqtirib chiqsak hamda shu Alloh hamma narsani tafsili bayon qilgan hech narsani tushirib qo'ymagan Qur'oni Karimda bizga o'rgatgan haj ta'limotlarniki hech birisiniki o'rni yo'q. Hamda nima deb azroqlik o'tganim deb o'tdik hamda bizga o'rgatgan ta'limotlar Saudiya Makka shahrida Ka'ba degan bir imorat borda, ko'kchasi qirranglik uy bor. Ham shu uyni hamda hozirgacha bizniki bilishimizda buni Ibrohim payg'ambar o'g'li Ismoil bilan birga olgan deb buni inshaalloh Allah'ın uyada biz hozirgacha shunda tushunchada va e'tiqodda endi 12 Allohning uyi ekanligiga Qur'oni Karimdagi hech bir yerda dalil yo'q. Ka'baning Allohning uyi ekanligiga Qur'oni Karimning hech bir oyatida dalil yo'q. Ani o'tgan suhbatimizda hatto Ibrohim alayhissalomning Makkaga kelib Ka'bani sog'inligiga hech qanday Qur'oni Karimda dalil yo'q. Faqat Qur'oni Karimdagi oyatda sura Baqarada 135
Sürbəqərdə biz İbrahim'e beytning o'rnini ko'rsatib qo'ydik. U İbrahim beytdan uyninki o'zini ko'pirib chiqdi deb shunday bir oyatda. Sura Baqarniki 135 oyatiga deyman. Sura Baqarning 130. 130 emaskan. Otuz üç emaskan. Nechata asli oyat topishini 127 oyatda. Sura Baqarniki 127 oyatda. Başına ekan. O'z vaqtida biz İbrahimga İbrahim'de İsmail Kabe'nin o'rnini qo'pirib deb, Parvardigorimiz bizning xizmatimizni qabul qilgan, sen haqiqatan duoyimizni olib turibsan, niyatimizni bilib turibsan deb tarjimasi shunday chiqaribdi. Mana ve aş ayette ve iz yerfa'a İbrahim qavaida minel beyt deb. Hamda mayadagi beytni bizga tarjim qilgan chaqda uyni deb olganda qavaida deganda shu foundation yoki tomning uvli degandagidek shunday bir ma'no bilan bizlarga tushundirgan. Lekin oyatniki o'zini qarasa, o'ziniki shu berdigan ma'nosi va iz yerfa'a İbrahim qavaida minel beyt deb. Agar shuniki tushundirishi bo'yicha uyniki o'g'lini soldi degan bo'lsa, oyatda uyning o'g'lini uydan qo'padi deb bo'ladi oyatda. Mana oyatni sinchilab qarsanglar. Yerfa İbrahim'e kavaida deganda bular o'g'li deydi. Asli kavaida degan qoida tuzum. Bizlar vatanda o'qiydigan chog'da bir heptiyak vatda. Qoida zaruriya. Qoida zaruriya. Shuna o'xsha kavaida deganda shu qoida. Qoidaniki qoida degani bildiradi. Minal beyti deganda shu beyt deganda bular uy deydi. Uydan shuniki o'zini qo'padi deb manda deb ta'til tarjima qildi. Biz oldingi sonda beytni uy emas, bir xil nima deydi, organsiz. Lekin bizga o'rgatgan dinninki gapini din tarafdan da'vatimanda bizga o'rgatganda shu beyt deganda Ismoil Sa'ga uyda shu uyning o'g'lini mushoyatni dalil qilib İbrahim payg'ambarlar o'g'li Ismoil Sa'ga deb shunday deydi. Hem de bizlarga beytninki uy emasligini buniki bir sistema yoki bo'lmasa jamiyatninki tuzilmasi insonniki yashash yo'lidagi bir qoida tuzum sistem ekanligini o'tganda sharhlab o'tdik. Hamda bu yerda agar shuniki degani bo'yicha shu uyni shu beyt deganda shu uy desak, u chog'da shu beytni Ismoil bilan İbrahim solgan bo'lsa, men oyatdan shunday chiqib turdi. Ba uyning o'g'lini sog'inolmaydi. Shundaymi? Uy miyadi ba. Qavaida minel beyti deb kelgan. Uydan. Uydan o'g'lini soldi deb u logikani anglamoqqa to'g'ri emas. Hamda bu nishadi bir so'zni qistirib qo'ygan keldi. Asli kirish so'zni ishimda bor edi. Oldingi sondagi darsni o'ylab o'tib, hajning to'g'risidagi bayonda o'z vaqtidagi arab mushriklari haj mavsumida atrofdagi butun qavmlar qabilalar bir yerga kelib she'r o'qishatdi, bir-birlaridan bas munozir qilishatdi deb tasvirlab keladi esimizda qilishicha. Shu rivoyatlarda ishdan chiqadi. Misol arablarningki haj mavsumida nima ish qilganligi to'g'risidagi baytlarda Aşımның haj mavsumida mollarini, she'rlarini va boshqa har xil o'zlariniki ortiqchiliklarni bir-biriga basik solgan ekanda, ammo qarab baxsam, bugungi dunyoning top musobaqasi, futbol musobaqasi, boks musobaqasi, turnova deganlarga o'xshab shakllandik Allohda, to'g'ri deydi. Aslında lekin mayada bir aydınlaştırış tegishlik narsalar bor. Bunu hem de bizlik o'rgatganda shu davomliqmi shunday deyishimiz kerak. Chunki bu din bizning tilimizda tushmagan, haqdan biz o'rgangan, haq bizga o'rgatgan.
Bizni o'qitgan haq. Hamda u bizniki o'rgatganida shu beytni shu Adem Aleyhisselam'ın killen batte fakat İbrahim peygamber Xudanın ko'rsatmasından öymüşadi batte deb aşnodan oğlunu kopurup öynü fakat yengilgan o burundan tatip batte deb aşına da bir hikayeli var. Onun dikenelikin Nuh Aleyhisselam'ın vaqtida topan balası olgan çağı Cibril osmandan düşüp aşı beytni kötürüp çıkıp osman qilib chiqib ketgan. Deb bizga haliqi efsane rivayetne muşunda deb tanıştırganda. Hamda bu haliqi Kabe degine Qur'oni Karimdagi kelgan Kabe degan so'z hech qachon va turkchasi uyini ko'rsatmaydi. Biz faqat til bizning bo'lgan ekan, ashulniki yuklagan ma'nisidan shu beytigina Kabe o'xshaydi deb manda tushungan. Hamda ashning hozir Makkada beshtal Kabe bor. Nima? Hamda uni ash arablarning hammasi Beytullah deydi, yoki bo'lmasa Kabe deydi. Hamda ashning o'xshab buni qadim qisq selishtirsa, masalan, shu Muhammed peygamber Araplar dinini ilip geliştiğinden burun biz okugan siretlerde, efsane rivayetlerde Kabe aşağıda battı. Hem de o kançılık rast, kançılık elga onunla bizim işimiz yok. Lakin aşında Kabe şu biştallanma dediyse o Kabe'den hazır bilingen şu Saudi Arabistan ve etrafında tütü var. Birisi şu Mekke'dekisi, şu Kabe'si. Onunki ma Yemen tarafı Yemenliklerinin bir Kabe'si varken, onunki ma Irak taraflarga keldiği yerde uyan tarafta başka milletninki aşının okşaydıgan Türkçesi yani bir üyü var. Her birisininki o'xshamagan darajada ulug'laydigan toshlar bor ekanda. Hamda Arablarniki nimasida mush Kabe rost bizninki shu Kabe mush jin Kabe deb bular qora toshni ulug'lasa, ma Yaman tarafdagi Kabelarda bular qizil toshni ulug'laydi ekan. Andina boshqa tarafga solgan Kabelarda bu oq bir tosh var ekan, u oq toshni ulug'laydigan mushunda bir ishlar var ekan. Hamda bu to'rt Kabeninki hammasi mush Xudo tarafidan tushilgan Xudoning uyi deb hammasi o'z oldiga mushunda da'vo qilgan ishlari bor ekan. Hamda Muhammad payg'ambarninki hadislarda shu Muhammad payg'ambar o'zi shu Mekkadagi Kabeninki haqiqiy rost Kabe mushu shu deb tasdiqlab bergan manda rivoyatlarmi hadislarda tilg'ingan. Endi xulosa kalam bu Kabe, endi Qur'oni Karimda o Kabe to'g'riliq hech qanday bir narsa yo'q. Qur'oni Karimdagi oyatda o to'rtchasi uy to'g'riliq hech qanday bir narsa yo'q. Lekin endi xalq nimaga ibodat qilib qanday yashab kelgan bo'lsa, uning bilan bizning ishimiz yo'q. Lekin bizga dinni o'rgatgandan keyin bizningki dinni ko'chilab savol so'roq qilish bizningki haqqimiz bor. Chunki bizim aqligida hamda Xudoning dinining hukmida o'tni kim tutsa shuning qo'li kuydi. Shuning uchun bizmi qarilarcha haqniki to'qib chiqqan afsona rivoyatlarga ishonmay o'zimiz bir yo'l tepib hamda shuniki rasyalqonligini orib muomala qilish hamda bizningki vazifa emas. Bizning vazifamiz. Ben hozir sizlarga WhatsApp'da yo'llab beray shu to'rttal Kabini agar xohlasanglar ekranga chiqarib qo'ysanglar bo'ladi. Hamda gapimizning asosiga qaytsak, hamda shu Kabini tavob qilishni hamda bizga kelgan nimalarda hajning ruknining qatorida deb bizga shunday o'rgatgan. Hamda bu Kaba Qur'oni Karimda hech qachon o Kabininki o qora uy Qur'onninki hech bir oyatida tilg'ilmagan. Hamda bu yerda nima bo'lib bu Kaba degan banda chiqib qolsa, Qur'oni Karimda tilg'ilmagan Kaba u Uyg'urcha nima deydi? O'shiq deydi. Uyg'urchalik o'shiq deymiz odamniki puti bilan pochqini tutashtirib turgan yerda o'shiq hayvonning o'shiqi bo'ladi putida shundaymi? O'shiq. Bir ma'nosi shunda o'shiqi. Shunga Qur'oni Karimdagi oyatda siz namoz o'qigan chog'da putinglarni o'shiqinglargacha yunglar deb ikki o'shiqinglargacha deb ashyoda bir kelgan. O Ka'ba degan so'z. Ka'ba degan oyatda o'shiq deb kelgan. Ondan keyin
yana bir yerde oğlangan hayvanlar bir oğlangan hayvanlarni kimki cheklangan oilada o'g'ilgan bo'lsa, ash oğlangan hayvanlarni hayvonlikka xato o'g'ilganlik uchun uning bedeliga Kabe'ga opirib qurbonlik qilsin deb bizga ketganda manda deb kelgan. Lekin u yerda asl oyatda Kabe'ga opirib qurbonlik qilsin deb yo'q. Kabe'ga opirib qurbonlik qilsin deb yo'q. Hadiyan ilal Ka'bati deb bor. Shu Sura Maida'ning 95-oyatiga deyman. Doksan 94, 95 ya 90 aşının aldık endi birisi de bu. Amana Sürmaydaniki 95. ayet ekan. Ya eyyuhellezine amenu deb başlap, ey müminler sizlar oğulgan hayvanlarni ihramda turib o'ltirmanglar. Ammo shu gapning o'zi bir nimada ve antum hurum deb hurum degan yerda ihrom deb bizga manda tushundigan. Ma oyatninki nimasi qarsa, cheklangan vaqtda hayvonlarni o'ltirmanglar. Hayvonlarni o'g'limanglar. Kimki uni qasddan o'ltirgan bo'lsa deydi. Kimki uni qasddan o'ltirgan bo'lsa, ikki kishiningki guvohligi bilan hadiyan baligal Ka'bati deb borma. Oyat kelganda yahkum bihi zawa adli minkum hadiyan baligal Ka'bati deb mandarib kelgan. Ka'ba mishada ikkinchi qatam tilga elingan. Ma ayet kelganda aşu ayetni bizga tushundigan chog'da shunda 4 harom qilingan oylar bor emasmi? Shu chog'da mas'ullar ham atrofida hayvon o'ltirsang bo'lmaydi, o'g'lisang bo'lmaydi deb shuni bizlarga o'rgatib kelib, shuning o'zida bir hayvonni o'ltirib qolgan bo'lsa, bir odam qasdda yoki bilmay shu hayvonni o'ltirib qolgan bo'lsa, shu hayvonninki tegishli qimmatida bir tal hayvonni oyada 3 dona shart bor. Bir tal hayvonni hadiyan baligatul Ka'ba deb bizga aşağıdaki Ka'baning oldiga borib qurbonlik qilsin deb manda deb tushundigan. Lekin oyatning asosida Ka'ba yo'q. Qurbonlik degan gap yo'q. Uningdan keyin agar yoki bo'lmasa, miskinlar tomoq versin deb bor. Miskinlar tomoq versa yoki bo'lmasa, uningki jazosi uchun tomoq verish kim qurbi yetmasa, u odam yemek içmekten turib siyam qilsin. Roz tutsun deb bor. Endi bu Kabe'ning oldiga borib qurbonlik qiladi ekan. Burun ashunda Arablar Kabe'ning teshib qurbonlik qilib qon iqtidi ekan degan gapning hammasi mushu oyatdan kelgan. Mushu oyatdan kelgan. Endi oyatdagi oyatninki asli arabcha berilgan Kabe deganninki asli arabcha o'shiq degan gapda bizning vatanda qimavazli o'shiq atadiku. Shu o'shiqnimi Kabe deydi. Uni hozir tushuntirib o'tdi. Mayarda kelganda shu oyatni bizga burmulablikka kimki qonunsiz holda hayvonni o'ltirgan bo'lsa, Kabe'ga borib qurbonlik qilsin degan. Asli oyatninki tushuntirilishida uni bilmay o'ltirib qolgan bo'lsa, ikki dona odil odamniki guvohligi bilan hadiyan ilal baligatul Ka'ba degina onunki o ötede o küçük bu ne bunlar çok önemli kaparet ne Allah çekenden aylarda bulamadı o hata şunu olduğunu kıymetine işte qiladigan chog'da o'lgan hayvonning g'ushqiga qaraydi. G'ushqiga qarasa u piyiga qaraydi, piyiga. G'ushqiga qaraydi. Vatanda g'ushqiga qaraydi. Vatanda esingda bormikan? Endi shu g'ushqni qimir o'ynash bizning vatanda. G'ushqmi buningda?
Cho'ng Aşı qo'yninki kim, kichik qo'yninki kim deb. qimavazlar, aşı to'rtal oshni iliplika manda qaraplika ya bu 6 oylik paqlanka ya 1 yillik nima ekan deb ashunga baholaylayda o'sh qarab. Endi bu endi Allohniki yaratgan anaqa hikmatlardan birisida ash hayvonlarniki xato o'tirib qolgan bo'lsa, cho'ng yoki kichiklikini belgilab, shuninki hukmida cho'qim jazo o'tish kerak. Endi uni oyatga ash Ka'ba o'shga qaranglar degan oyatni buraplika ash Ka'baga bir qurbonlik qilsin deb ashning burumlab bizga dinni manda o'rgatgan. Lekin oyatning eslisi qarsa Ka'bani qishqirib qurbonlik qilsin deb yo'q. Taza qaranglar. Ya diyen balıgatul ila Ka'ba degene o'shga qarab oningki balıga degeni biz deymiz go, balagat yetibdi ya cho'ng'labdi bo'lmabdi, kichikkan degan shunga qarta belgilson degan gap, o'shuq degan gap. Qur'on Karimda kelgan Ka'ba degan gap shunda ishlatilgan. Lekin to'rtchasi uyni ko'rsatadiganligiga Qur'on Karimda hech qanday dalil yo'q. Hech qanday oyatida dalil yo'q. Shunda Şunda bu dinni o'ydirib chiqqanlar shu hamda o arablar necha ming yil nerdan nagli ibodat qilib keldi, uninglar bizning ishimiz yo'q, chunki biz haqni diniy e'tiqodi bilan bizning ishimiz yo'q. Biz faqat o'zimizning to'g'ri yo'lni teplan mansak bo'ladi. Hamda gapni xulosalsak, Qur'oni Karimda kelgan Ka'ba shu. O'shuq degan gap. Onunkin mana to'mpiyib chiqqan, boshqa narsalardan ko'pi ko'rinarli farqlanib turadigan ashunday ma'nolar bor. Boshqalarning nazarida menda uymi naqsh, tamg'ini qo'ysa, u naqshni o'yab chiqsa, tomdan farqlanib, qopartilib chiqib turadigan boshqalardan farqlanib, qarslika ama bir naqshgan deb bir to'p narsaning orasidan farqlantirib olamiz endi uni. Ka'ba degan so'zningki arab tilida ishlatilishi ashunda. Hayvonning o'shqini ko'rsatsa, yana bisiga ko'rinarlik onunkin boshqa narsalardan farqlanib turadigan. Endi buni Xudoning uyi deb bizga tushuntirgan chog'da, masalan, Qur'on Karim bir oyat bor, shu Sura Maidaning 96-miki ya Sura Al-Imron Ja'alallahu Ka'batal Baytal Haram deb bir oyat bor. Ja'alallahu Ka'batal Baytal Haram deb bor. Aşı ayetni qilib Allah shu Ka'bani o'zining uyi qildi deb bizga mandat tushuntirganda, endi oyatga agar Qur'on Karimda ishlatilgan Ka'ba degan so'zningki umumiy ma'nosi ko'rsa, bayt degan Xudoninki bir sistemasi, qonuni, shuningga asosan Allah o'zininki sistemasini boshqa sistemalardan ko'rinarli qildi. Ko'rinarli manda farqlantirib turadigan manda qildi deb Arapça asli tercümesi yaparsa anda çıkıyor. Onun ki ayetinin ahırda bütün insanlarını turalaydıgan deppa. Bütün insanlarını turalaydıgan. Sura Al-İmran'daki 96. ayet-i 3. sure 96. ayette. Ya 96 meskin. 96 Cealallahu Kâbetel Beytel Haram. Üçüncü sureninki 96. ayeti başka çıkıyor. İkinci sure 125. ayetken. Yok. Hazır okanınki asıllam ki. Cealallahu Ka'betel Beytel Haram. Sure Maide'ninki 97. ayetide. Cealallahu Ka'betel Beytel Haram. Hem de muş ayetine hem de bizge şu Allah şu Kâbe'ne beyt degenmiş Allah'ın uyuda bizge tushuntirishida andan şu Kâbe'nemiş Allah'ın uyuga şu Allah Kâbe'nemiş shunda haram degende yüksek de bizge manda tushuntirgan lekin Qur'on Karim ishilgan haram
cheklangan degan ma'noda degan ma'noda. Qur'oni Karim ishlatgan harom cheklangan. Andan oyatni agar shu Ka'bani shu uy qildi degan bo'lsa, oyatninki oxirida qiyomat linnasi deb bor. Butun insonlar turadigan deb bor. Shu kichikina uyning ichiga mantiqiy sig'dusimi, butun insonlarninki turishi mumkin emas o kichikina uyda. Butun insonlar uyning ichiga patmaydi. Endi bu yerdagi nima desa, endi bular shu bayam gapning besini nim qildik. Bu Ka'ba o'tir sharqda shunda Ka'bani yasab ibodat qilish ishlari umumimizga o'jag'an ekan. Bayam men sizga ibodat berdim, men ekran qanday chiqishini bilmayman. Bu Ka'badan o'tir sharqda ekran zaten. Bu Ka'badan shu o'tir sharqda hozir manada 4-5 var. Ashlarning hammasi shu qor Ka'ba bilan birlikda mavjud bo'lib turgan, endi qachondan yozib shundan mavjud bo'lib turgan, uningdan bizning xabarimiz yo'q. Uningdan bizning xabarimiz yo'q. Lekin endi ma'lum hadislarda shu Muhammad payg'ambar shu Ka'bani qilib yog'ash Odam alayhissalom tunji saqan, uningki Ibrohim payg'ambar qo'pag'an Ka'ba mushu deb endi boshqalarni shu Ka'baniki rostligiga, buningdan boshqa Ka'baniki hammasi yolg'on deydiganga hadislarni to'qib chiqarib, endi bizni shu Ka'bani shu Allohning uyi ekanligiga ishontirib kelgan endi. Endi mayada ma to'rtib ekan, men o'z ko'zim bilan Eronda bizni ko'rgan shuning o'xshaydigan Ka'badan Eronning Qum degan shaharda. Shu Saudiyadagi shu Ka'baga o'xshash Ka'baga, lekin anandagi yo'g'onman emas, kichik bir Ka'ba, shuni shu xalqlar tavob qilib cho'giladi ekan. Men ballashlar deb Eronga borgancha ballashlar dedi. Shuningdan to'xtatib men bir chirib ko'zim bilan ko'rib boqay deb chirib men ko'zim bilan ko'rgan shuning o'xshaydi, lekin shakli biroz kichik. Lekin nurg'ulg'a odamlar chirib tavob qilib uni shunda piqiraydi ekan. Endi shu chog'dan ba'zi bir nimalar kallamizga kelganda, lekin endi izlaysak ma'lumot binasi yo'q. Endi bu musofirchilikda kimdan nima so'rab yurimiz, shunda o'tib ketgan. Endi bu gapni xulosalasak, endi haj to'g'riliq gap bo'ladi-da. Endi hajniki eng chong ruknidan birisi shu Ka'bani tavob qilishda bizga o'rgatgan narsa shunda. Lekin Ka'baninki Qur'oni Karimda shu Ka'ba ekanligiga hech qanday dalil isbot yo'q. Dalil isbot yo'q. Endi hozir ko'rsatib qo'ydim shu ular bizga ko'rsatgan oyatni kelipligi ja'alallohu Ka'batal baytal haromda mushu Allohning uyi deb bizga shuni o'rgatgan. Endi Qur'oni Karim ishilgan Ka'ba tamom takrorlanib ketgan bo'lsa kechiringlar. Lekin buni ochiq deyish kerak. Ba'zi bir narsalar kam ya chal bo'lib qolsa, xato tushunishlar qoldi. Undan keyin uqishmaslikdan ba'zi bir ko'ngilsizliklarga sabab bo'lmaslik uchun qaytadan takrorladim. Qur'oni Karimga kelgan Ka'ba degan so'zningki Ka'ba bilan hech qanday aloqasi yo'q. Mescitler Allah'ın uyuydu dese he deb çoğ olduk da. Ama Allah'ın uyu degenge edem oturup kopulduğun yer deyimiz de yit kopak kıldığın. Uyunun içi kiriş yoludu. Bu Allah'ın makanı yok. Zamanı yoktu. Dep Allah'ın sübet meselesi kelgen çağda uyunu Allah has kılış misalinde. Sığmaydıgan bir işki nesle. Doğru emasken. To'g'ri emas endi, chunki Qur'oni Karimdagi oyatda Alloh osmon zaminni yaratdi, undan keyin arshni yaratdi, o'ziga loyiq ravishda arshdan qaror oldi deb. Endi uni Allohning uyi desa, endi Alloh bir qatim uyi kelgan bo'lish kerak. Alloh bir qatim uyi kelgan bo'lish kerak. Shundaqla u uyninki Alloh tushgan kitobda cho'qim bir aniq holda dalil bo'lish kerak-da. Aniq holda dalil bo'lish kerak. Andan o'tganda deb turgan asos bu yerdagi hal qilg'ich masalani butunlay bir taraf qilib ta'laydigan, yo'q chiqib ta'laydigan dalil isbotning nima desa, bizga o'rgatgan narsa Ka'bani Ibrohim payg'ambar solgan. Lekin o'tgan suhbatlarimizda Ibrohim payg'ambar bilan o'g'li Ismoilningki Makkaga kelmaganligini, undaq bir uyni silib boqmaganligini o'tgan Qur'on oyati orqali isbotladik, shundaymi? O'ttirib qo'ydik.
o'ttirib qo'ydik. Endi agar qarashtiradiganlar bo'lsa, Yasinning degining hatto bu o'yin Zadi Ibrohim bilan o'g'li Ismoil sog'an desa, Qur'onni ko'tarib chiqish deyishsak bo'ldi. Qur'onni ko'tarib chiqsa deyishsak bo'ldi. Lekin haqiqat mushu shu. Haqiqat mushu shu. Qur'oni Karimda kelgan Ka'ba degan so'zning o'zida o'shiq degan ma'nosi bor. Uningdan atrofidagilardan farqlanib turadigan ko'zga ko'rinib turadigan bunda ro'shan bir narsa var. Masalan, hozir deyman, Ja'alalloh Ka'batal Baytul Haram degani Alloh o'ziniki qonunini, sistemini, bayt degani hech qachon uy emas bu. Alloh o'zining qonunini, sistemini har qanday bir odam bundaligi qarasa, hevskagida ko'zi ko'rinib turadigan mishlar ko'rinarli qildi. Inglizcha uni prominent debdi, prominent. Prominent degani atrofi 50-60 birazdak biznaslar bor. Shu biznaslarning ichida hammadan ko'zga bakrak chiriqib turgan odamning ko'zini qamashtiradigan narsani prominent deydi inglizcha. Endi shuning asosan Alloh o'zining qonunini shuna prominent qildi deb ingliz tarjimalarida undan Qur'oni Karimda asosida ishlatilganlarda shunda. Andan bu Ka'ba degan so'z Qur'oni Karim 4 yordamga kelgan. Birisi o'shiq degan ma'noda, yanimisiga andan ko'zga ko'rinib turadigan shunda ma'noda, andan Qur'oni Karimning oxirida bor sura Nabadimika yo boshqa bir oyatdimika va atrofa deb bor. Jannatga o'r qizlarniki ko'ksi bunda pul tiyib chiqqan degan shuna ma'no ishlangan Ka'ba degan gap. Endi hozir bizniki Qur'oni Karimda izlab izlanishlarimizdan kelgan xulosamizda hamda Ka'baninki amal yo'q, hamda bo'lmasa isbot bo'ldi Xudoning uyi ekanligiga Qur'oni Karimda dalil yo'q. Majnunmi u Xudoni u Ka'baga borib Ka'bani cho'gilish yoki bo'lmasa tavob qilish ekanligimi Qur'oni Karimda dalil yo'q. Unda tasvir edilgandek bu o'ttirib qo'yilgan Qur'on manbalik din tushunchasi orqali Qur'ondagi bayonlarning aslisi qanday sizlayotdi dedimning tasviriga desam, men shunday o'ylab qoldimki, masjidlar shu rayondagi oliy komitet Xitoyning gapi bo'yicha yig'iladigan o'rin bo'lsa, cami ve cuma okuyduğun cami mescitlerimiz var. Bunda yani biraz çoğurak ekinde şunu. Mesela şehirlik. Bu mesela Mekke, Kabe, Arap çöldeki insanların etraftakilerin umum kurulukta yığıldığın bunda çoğun demiştik yerkinde ajda vezindeyken. Aşlama biraz takas kildiyken bu işte. Hem de kesmem desek hem de o Araplar onu nereden tepip hem de neminim kıldı hem de Kur'an-ı Kerim demegen diken onunla bizdeki işimiz yok. Çünkü biz Arap emez, biz hem özümüzün onunla bağlayamayız. Lekin bizdeki hakkımız neme dese biz hem de Araplı elip gelgen dinge itikat kılıp hazırlık gerçeklik şununla erişip geldik şunlar mı? Bizniki şu Araplar kötürüp kelgan bizga qabul qilgan dinninki kitipidan paylanib bizninki savol so'rash va unga javob tepish haqqimiz bor. Savol so'rash va o'zimizga so'rgan savolga qanoatlanarli javob tepish haqqimiz bor. Endi yana kelibmi bu javob hamda biz Qur'onni o'qidik. Shuning uchun hamda miyada xotirjam qo'rqmay chiqib so'zlayapmiz. Bu javob cho'qim Qur'onning ishidan bo'lishi kerak. Çokum Kur'an'ın işinden oluş gerek. Hem de Kur'an'ın işinden hem de kesinlikle desek o Kabe'ninki Allah'ın üyükelliğine şundakla hiç kıldıgan kişininki o Kabe'ni tavap kılış zörünlükle Kur'an-ı Kerim'den hiç yerde ayet yok. Ama hazırlıkta açımlık tapamadım. Lekin başka Kur'anları bolsa ekilip köstüp koysa hem de ikisini siliştirip pas rast Kur'an, pas çın Kur'an onu siliştirip baksak bulundu. Lekin gap mu şu? Gap mu şu? Makam-ı İbrahim doğrusu aldığın toxtaldı mı toxtalmadı mı? To'xtaldik maqomi İbrahim'de sen onun içinde İbrahim'deki mertebesini görse diyen gap. Endi bu aylık hecdimisi de buladımı? Buladı da ben fakat
Chunki bu bek cho'ng tiyin bo'lganlik uchun haligi keyin dars qilib haligi boshlarni zeriktirishni xohlamadik hamda bek qisib olsak tushunmaydi. Shunga haligi ixcham haligi boshlar qabul qilaligidek darajada biz yo'g'on bir suratni nima qilib ekan ma deb tanlasak bunga qiziqishlar izlanguvchilar bo'lsa o'zi haligi qo'l tiqib izlanib baqsa bo'ladi. Bizning bu yerda deydiganimiz haligi kishilarga bir haligi rasmni ko'rsatish, ma'mandada boshlarniki aqlni qidiqlash. Endi mana haligi gapimizning oyiga qarasak, haligi hech to'g'riliq so'zlardimiz emasmi? Bu hechga kelib chiqishidimi? Haligi o'tganlar dedik, hech degan munozir qilish dedik. Munozir qilmak, tartishmak deb uning Qur'on Karimdan bir muncha oyatlarni ko'rsatdik uningga. Endi bu yerda o'sha hechni tunji qitim o'tirib qo'ygan odam hamda shu Ibrohim payg'ambar. Sura hajda bo'lsa Ibrohim payg'ambarga sen kishilarni hajga chaqirgan, ular sening oldingga tog'davallarni ishib uruq tugilarga minib keladi deb manda deb oyat bor. Ancak Qur'oni Karimdagi oyatda Allah İbrahim payg'ambarni musulmonlarni hajga chaqir deb yo'q. Müslümanların da beşiktaşlığı ve ezzene linnâsi bil hacc debba. Sen bütün insanlar ne debba? Aşı öz yaşayatkan dairenin şirke bütün insanlarını hecge çakırgan debba. Hem de bu hecde neymiş kılıdı debba hecde münazara deb şunu ne yapsak hem bu hecde münazara hecde kılıdığa eş hem de o kabin tavaf kılış taş etiş o kartaşın söyleş onun olan bu Kur'an'daki hecden hiç kadar münasebeti yok. Hem de bunu azraq kengaytirsak bu İbrahim peygamberninki tarixlarini nima qilsa chunki buni demasak bu chalolab qoldi. Nurg'ulg'a odam tushunmaydi nima ekanligini. Bu İbrahim peygamberninki nima bo'lib uya kelib qolgan, shu o'rta sharq kelib qolgan. Endi buning hammasini shu keyni yondirib olib tarixlarni maltilsa bu izləyicilər özü xalqanca izləb materiallarını görüb, əgər yaxşını olduğunu xata deb bizning oldimizga kelsa biz yana munozirashga tayyor. Bu yerda biz Uyg'urlarga sal qarayotgan, onuniki o'ylashga kallamiz yetmayotgan, jur'atlamayotgan manda bir muhim masalaning birisi bor. Endi bu hajning kelib chiqishini tortib, İbrahim payg'ambarning ashad yashashlariga hammasini yig'ishtirib kelsa, bu İnsaniyetine, insanınki, dünyadaki insanların hemisininki Adem atı bilen biz degan Adem atı deymiz, Hava anı deymiz şunday mı? Adem atı Hava anı deymiz. Hem de Adem'in ismi Kur'an'da var. Bu Hava'nın ismi yok. O İncil'de var, başka yerde var. Yani bütün insanların hemisine Adem atının bilen Hava'nınki evlatları da mandada biz hazırlık geçirdik mandada qarab gelgen. Ama Tanrı'dan düşen kitaplarda bununki pek asası yok. Bu gapninki bütün dünyadaki hemme insanınki Adem bilen Hava'nınki perzentdir ekanligiga samaviy kitaplarniki hiç qasda delil yok. Bu Adem cennette Allah insanı yasagan çağda bir türküm insanlarını yasagan. Bir türküm insanlarını. Bu yalnız bir tallam emas bu. Şunun içinden bir Ademni tallab, bu Ademni tallagan hem de muşu ziminde halif qilimi o'rinbosar qilimi deb. Endi şu Ademniki o'tkazgan xatolik sababidan uni jannatdan chiqarib etgan. Endi o Adem qarshi tavba qilgan. Onunki Xudo qarasa o resmi samimiylik bilan tavba qilganlik uchun onunga şu dunyoda to'g'ri yashab, ya'ni shu o'lgandan keyin jannat kiritilganga bir yo'l, hidoyatnoma deymiz, yo'l bir kitob berma deb Ademga rahmat qilish yuzidan shu kitobni bergan. Şu hidoyatnomani. Hozir samoviy kitobniki butun kelish manbasi shu. Hem de onundan burun hem de bu ziminde başlarını kitibi bağımda yok mu da onun bizden haberimiz yok. Lekin şu Tevrat, Kur'an, İncil üç kitabını aktarıp ne kıysa şu dinlarınki başlanış noktası Adem'inki ziminge çıkan vaktinden başlandı. Hem de bu anlamakka münasebetsizlik durdu. Lekin bu şunu bilmesek ahırga kilenmeyimiz biz. Hem de
Shu odam hamda shu o'zininki ballari bilan shu ziminda ko'payib, bu shu tarixdan buyon ziminda o'ziga yashaydiganga yazdiganda, yashaydigan yazgan. Shu chog'da bizlik o'rgatgan tarixlarda u chog'da ziminda odam yo'qdi, shu odam bilan avlod farzandlardan boshqa hech kim yo'qdi deb manda o'rgatgan. Lekin samoviy kitoblarga qarasa, mayli Tavratni o'qisin, mayli Injilni o'qisin, odam ziminga chiqarilgan chog'da ziminda yashayotgan insonlar mavjud. Ziminda yashayotgan insonlar mavjud. Endi o odam bu ziminga yangi chiqdi, yashaydigan yeri bo'lmaganligi uchun bular shu atrofidagi xalqlar bilan chiqishib, birlikda yashaydiganga, bir-birining haqqiga tajovuz qilishmay, ijil inoq manda yashaydiganga, Xudo tarafidan tushirilgan bir qonun sistemni ko'tarib hamda yashaganda, hamda shu Qur'oni Karimni o'qisanglarmi, shu butun ismi kechgan Nuh payg'ambardan tortib barliq payg'ambarlarniki hammasi o'zininki qavmiga kelgan. Ularning hammasi shu odamniki pushtidan. Endi bu odamniki avlodlari ham shu ziminda yashash jarayonida to'g'ri yashab, to'g'ri yashaganlarim bo'lgan, xato yashaganlarim bo'lgan, hamda xatolik o'tkazganlik uchun Alloh hamda bularni jazolab, taki shu İbrahim payg'ambar shu O'rta Sharqqa kelib, shu hozirgi Falastin ziminida yashagan deydi. Ham shuni kitoblardimi shunda. Hamda uni Qur'onmi tasdiqlaydi. Hamda shu yerda yashash jarayonida hamda bu Xudo uni nim qilib, sen mushu ziminda yashasang, bosh samoviy kitoblarda bor. Mush ziminda tursang, mush ziminning odamlari, men bu yerni tepganmadim. Mush ziminning odamlari gunoh o'tkazadi. Shu chog'ning o'zida men mush ziminniki kishilarni jazolab, men san mush ziminni epirma deb Xudo bilan İbrahim payg'ambarning o'tirsida menda bir va'da bo'ldi. Shuning bilan bu İbrahim payg'ambar shu Xudoninki va'dasiga ishinib, shu hamda hammaylar shu İbrahim payg'ambarni hozir Falastinda yashagan deb shunday deydi. Shu ziminda qoladi ekan. Hamda qilish jarayonida Alloh hamda bu İbrahim payg'ambarga yordam qilib, buni atrofidagi kishilarga tonitib, shuningdan buning bir zimin epirda dastlabki ziminni İbrahim payg'ambar boshqalardan jiq pulga setib oladi bu. Shu ziminda setib olib, shu jarayonda shu o'zining avlodlarini kengaytirish jarayonida barbara ham shu yerdagi kishilar ham ziminni hammadan oldirib bermaydi uni. Ham shu odamlar bilan chiqishib yashash uchun ilohiy qonunni shu turg'izib, mushunda hammamiz mushu bir qonunga amal qilganning asosida musliminda barobar yashaymiz deb boshqalarninki e'tiqod qilayotgan diniy e'tiqodi yoki bo'lmasa boshqalarninki tuzib olgan qonun tuzumlaridan o'zininki ilib kelgan qonun tuzum, ya'ni diniy e'tiqodininki isil ko'rinarlik ekanligini jakolash uchun boshqalarni hajga chaqirgan. Shu to'g'risida munozara qilishga chaqirgan. Hamda buni men Uyg'urlarga yo Tavratni o'qib boqmagan, yo Ko'nahni o'qib boqmaganlik uchun bu bir narsalar Uyg'urlar o'qiydigan hadis kitoblarining orasida yo'q. Lekin Injillarda, Ko'nahda, Yangiqda Uyg'urlarning tarjima qilganlarini o'qisa, mush gap so'zlarniki hammasi bor. Asosiy bu hajdinki munozir degani shu Bani Isroil deb atalgan shu odamniki avlodlari bu ziminga keyin kelgan. Ularniki ziminda yashaydigan yeri asosiyati yo'q. Nuhning qavmini vayron qilyapti, Lutning qavmini vayron qilyapti. Keyin eng oxirida qolib qolganlardan shu İbrahim payg'ambar qolgan, shu İbrahim payg'ambar ashada shu Allohniki qonuni bilan, chunki ziminni Xudo va'da qilganda, shu ziminda atrofidagi kishilar bilan chiqishib yashash uchun hamda kishilarni o'ziga munoziraga chaqirgan. Shunga oyatni o'qisanglarmi, sen kishilarni hajga chaqirgan, ular sening oldinga urug' to'galarga menib keladi deb Qur'oni Karimda oyat bor. Oyat qarasang, sening oldinga keladi deb bor. Sening oldinga keladi deb bor. Hamda u yerda boshqalar deydi, bu hajga munozirlashish, nimani munozirlashidi dedi. Shu munozirlashadigan narsa inson haqlari jamiyatninki iqtisodiy sotsial tuzilmasi
Onunki mushu Alloh yaratgan maxluqot mavjudotlarning mushular tabiatninki qonuniyatlaridan tortib, ashning hammani munoziralashadigan gap. Qaysi insoniyat uchun foydali, qaysi insoniyat uchun ziyonli deb hamda shunga Qur'oni Karimda hozir keltirgan nima dema, haram qilingan oylarda kimki bir hayvonni o'tasa, uninki barobarida to'laydi deydigan oyatni kelib Ka'baga kirib qurbonlik qildi deb o'zgartganga o'xshash, hamda Xudoninki yaratgan qonuniyatida bir ekologik tangpunlik bor. Ekologik tangpunlik bor. Shu ekologik tangpunlikni saqlab qilish uchun hamda uni bizma musulmonlar yoki bo'lmasa o'tirishar cho'ng o'g'illar bundaq bir qoida tüzümün arasında çoğ olmaganligimiz uchun uni hech qilmadik, lekin men g'arbda yashaganlar nima qildi, tog'larga chiqib xohlagancha ovlayolmaydi, beliq tutolmaydi. Onunkilar belgilangan oydan boshqa, belgilangan hayvondan boshqa hech bir narsani bular itib o'tirib qilolmaydi. Agar shuna qilsa jazo bo'ladi, jazo beriladi davlat tarafidan. Shuningga o'xshash hamda Ibrohim payg'ambarningki kishilarniki hajga chaqirishi dal shu jamiyatningki, insoniyatningki tinchligi, barobarligi gullab yashnash uchun o'zi ilib kelgan, o'zi tuzgan qonun tuzumningki boshqa tuzumlardan yaxshi, bu Xudo tarafidan tushirilgan bir yaxshi tuzum ekanligini munoziralash uchun qilingan bir ish faoliyat. Hem Kur'an-ı Kerim'deki hecninki ma'nosi mana shu. Bayallarga qarasak, Qur'ondagi manbalarga ko'ra hajning put desep to'g'ri hech yo'q ekan. Ya yok. Bir yer çakçakla çıkmadık şu yo'qligiga ishonch yo'qotishga bo'lmasa bekor haqni tilantiga qushlar emas biz. Hamda men yana deb qo'yma, bu cho'ng gapim. Men yana deb qo'yma, meniki, bizniki, mening yoshimniki boshlarning nimaga e'tiqod qilishi bilan, nimaga cho'qinishi bilan, ibodat qilishi bilan bizning ishimiz yo'q. Lekin biz dinni bu yana degan shu, biz haqdan qabul qilgan. Bu din bizning tilimizga tushgan din emas bu. Lekin bizningki shu dinninki asos bo'lgan Tangrimiz kitobni tushirib, mushu dinninki asos dedimi, biz shu kitobning ishini tutqi qilib turib, har qanday savol so'rash bizningki haqqimiz bor. Chunki bizda Xudo boshlangandan qorilarcha agash demakda. Onunki mushu haj degan so'radimi? Hajniki yana bir nimasi munozirlashish. Sura hajningki 8. ayeti koy deyman. Ve minen nasi men yücadili fillahi bi gayri ilmi, bi gayri vela huden, vela kitabın munir de Kur'an-ı Kerim'de ayetler. İnsanlardan bazıları Allah doğrusunda deydi. Allah doğrusunda hiç qanday kitapsız, hidayetsiz ve ilimsiz munazirlaşıdır deydi. Hem de biz hazır bunu oturup koyuşumuzun sebep biz bunu bir yerden tepekemiyoruz da bizim kolumuzda nurluk kitabımız var. Hem de hazır o kitabını okup, burun ve Arap dili sırlık bir til olap, ona şu mektep şirip, 10-15 yıl okumuş, ügelmegidek bizga ta'sirlagan bo'lsa, hozir hamda bu kompyuter, elektronlik, shunday aql bir narsalar shu bizning ehtiyojimiz, izlagan narsamizning hammasini har tarafdan bizga yo'ritib bera oladi. Ham shuning ichidan qo'limizda yana hammadan muhim narsa nima desa, Alloh Qur'onni Furqonda o'lcham dedi. Shu kitobning ichiga to'g'ri kelganini ilib bizningki fikr qilish haqqimiz va bizning izlanish haqqimiz bor. Shuning uchun dedik. Shuning uchun dedik. Agar qarshi tursa, chiroyli qarshi turib o'tirishsa, munoziralashga tayyor. Munozirlashaveradi. Undan chataq yo'q. O'liklar hech qilsak ishni bo'lmaydi. Estağfurullah. Hajninki Boymurotlardan ve Safa Marva'daki Seyyid'in başka Uhud'da Mina'da Kuduş dediği yerler var. Misallarda Mina'da Kuduş deb. Onun Kur'an'da asas var mı ki? Yo'q. Minada qonunlar debmi hech joy yo'q. Mush hozir qilayotgan Ka'bani jo'gilash, Minaga chiqib qo'nash, 3 tal tash etish,
Aşniki hiçbirinin Kur'an delili yok. Hatta Safa ve Merve deganini o'tganda tushuntirib qo'ydi. O'tganda sharhlab o'tdik. Ay ikki tog'ni o'tirsin, manga do deganda, ashunga Qur'on Karimning hech yerda dalil yo'q. Endi hozir dedik, Kabening ma'ni Baytulloh ekanligiga Qur'on Karimning o'zida dalil yo'q. Buning hammasi nerdan kelgan desa, bizga din taqat qillar, Qur'onga parallel qilib, o'sha hadis deb afson rivoyatning hammani to'qib chiqarib, mushumi Xudo shugan dinning bir parchasi, ama Qur'on Karim sharhlaytib, mushunda bizning idimizga singdirib manganda. Shuning bilan biz ashuniki deganlarni din mushu o'xshaydi deb, andan Muhammad payg'ambarni maqtab ko'p chiqirib Xudo bilan tang o'rin qo'yib qo'ygan ekan. Muhammad payg'ambar qilganni biz qilmamoq, sunnat emasmi bu deb bizni shu payg'ambarning sunnati nomida boshqalar bilan ishim yo'q mening. Biz Uyg'urlarni shu payg'ambarning sunnati nomida shunda boplab ketgan. Endi Muhammad payg'ambar zoti haj qilgan desa, onun Qur'on Karimda delili yo'q. Muhammad payg'ambarningki haj qilganligiga Qur'on Karimda delil yo'q. Delil bo'lsa Mekkada Ka'bani cho'g'latdi deb Qur'on Karimning bir yeridan oyat ko'rsatsa bo'ladi. Tunji yilisi nima tunji qitim Madinadan Ka'baga kelib, Makkaga kelib, Makkaga kirgizilmay qaytib keladigan chog'da kelgan qurbonliqlarni o'sha yerda o'rinda o'tib qoldim. Shu yerda qurbonlik qilib chekinadi, ikkinchi yilisi kelib, lekin Ka'bani fath qiladi deb rivoyat nimalarda siyrat shuni o'rgandik-da. Endi shu payg'ambarniki sirati nabiy deb endi bizga ketganlari shu. Endi hozir endi bizga shu Abbosiylarniki vaqtida shu Abbosiylar hukumat tarafidan shu umumimizdek, masalan bizning vatanda chog'imizda Uyg'urlar degan turg'unalmas 3 kitobni yozsa, u kitobga qarshi Xitoylar shu umumimizdek Uyg'urning tarixi deb davlat o'zi tuzib bergan bir tarixni bizga o'rgatishini bilan sening o'qig'ing yolg'on, mana rost tarix deb bizga o'rgatganga o'xshash. Bu hamda Muhammad payg'ambarningki sirat tarixi Abbosiylar vaqtida yozib chiqilgan. Muhammad payg'ambar vafot bo'lib, necha yildan keyin onaniki bu siratmi bir-birisiga o'xshamaydi. Muhammad payg'ambarning tarixida bir-birisiga o'xshamaydi. Masalan, hozir Uyg'urning qo'liga yetgan sirat Abbosiylar davrida yozib chiqilgan, payg'ambar vafot bo'lib 230 yilmi, 250 yil, balkim 300 yildan keyin yozib chiqilgan sirat. Endi shu vaqtning o'zida Muhammad payg'ambar vafot bo'lib 70 yildan keyin yozilgan Ibn Ishoqningki yana bir sirat kitobi bor. Meni u yandan bor kitob, shu kitobning nimasi bor. Ibn Ishoqning sirat kitobi bor. U sirat kitob bilan Mava Abbosiylar davrida tuzilgan Mashq sirat kitobning bir yerga kelsa jiq farqlar bor. Jiq farqlar bor. Andaligi bizga din taqat qilganligi bizningki yashash o'rnimizdan jiroqligidan haligi bizni til bizning olmaganligi rasmiy ko'chilab oqtirishga haligi imkoniyatimiz bo'lmaganda, shuning bilan biz nurg'unlagan narsani haligi tekshirmaylikka, shu petlikka qabul qilgan bunday bir xatoligimiz bor. Endi siratni uni 20 necha xili bor. 20 necha xili bor. Hech qaysi bir-birisiga o'xshamaydi. Bizga taqatqina shu. Endi uni ajab oningki Rasululloh boshqalarni sen nimaga asosan yolg'on deysa. Oningki hamda bu tarix bilan shu haligi 4 xalifaningki tarixi deydi. Oningki shu O'rta Sharqda bo'lgan haligi bizlar vatanda anglaydigan Muaviya bilan Alining o'rtasida urushilibdi. Ali bilan Fatimaning o'rtasida haligi Oyshaning o'rtasida urushilibdi degan mush urushning hammasini bizga anglatgan chog'da faqat bir tarafninkini anglatgan. Bir tarafninkini anglatgan. Biz qarshi tarafninkini bilmaymiz. Endi bu tarixni surishtirib uni ko'chilab chiqsa, endi haqiqatan nurg'unlagan haligi savol qo'yish degish chiqdi. Masalan, men birini misol qilib beray. Masalan, payg'ambarningki ayoli Oysha masalan shu rivoyatlar tarix kitoblarida Muaviya qaslab o'tirib o'tgan. Muaviya nima qilsa, Qur'onniki kotibi jannat bilan bishorat bilgan 10 sahobaning birisi deb ashuna yo'g'on biladi. Lekin tarix kitoblarida shu Muaviya
Şöyle o Ayşe bir yay berip kelip ötüdigan bir yolu barkende eşek bilen berip keldiken aş ötüdigan yolga oğrek bola koyup aş eşekке aş oğrekке işki bilen çıkıp manda öyle pişirken. Onun hemmisi biz Uygurlar habersiz. Hem de bunu bizga deganlar ba'zi bir qaldiqash yerlarni yamoq yeb qo'yaplikka ash yaxshi bizning qalbimizni mayil qilgan yerlarni bizga degandikan biz shu arab degandan keyin hammasi degan yaxshi haq sahobaning hammasi yaxshi haq deb ko'may yig'lab qo'yib yurib ham kelgan kunimiz mushu. Lekin tarixni turib baksa hech qaysi buningki biz anglagandek chiqmaydi. Mutlaq ko'p qismi o'ydirib chiqilgan yolg'on. Uni rasmiy tarixga tanqidiy nazar bilan qarab buni izlangan chog'da haqiqatni bilgan chog'da hamda nima deymiz hamda Uyg'ur o'ziniki aldanganligini e'tirof qilmoqdan boshqa hech qanday amal yo'q. Tarix shu. Ama Kur'an-ı Kerim yazılgan tarih bu ilahiyat tamam şu bit kabul kılmaz. Hem de Kur'an'ın sırtında yazılgan hiç kadar bir tarihne Kuda'nın dininin talimatı boyunca biz dinde kabul kılmayız. Anlap koysak boldu. Emel kılış, emel kılmaslar her kimninki özünün ihtiyarı. Hem de Kabe'nin hikayesi şu. Kabe'nin hikayesi şu. Kur'an-ı Kerim'de hiç qanday bir ayette Kabe'nin Allah'ın ülkeliğine delil yok. Hazır mı deyim? Delil var ise kötürep çıksa boludu. Kötürep çıksa boludu. Hem de Kur'an-ı Kerim'de gelgen beyt ötkende mi dedik? Yani şu bu bir Allah tarafından düşürülgen bir ilahi sistem bu. Bu ilahi sistem bu. Hem de sistemden şide ötkende mi depetok Musa Bey'e ondan 10 commandment var, 10 ehdiname. Aşağılığı aşının işi de Allah tarafından belgelegen adım öttem oğurluk kılma, kılınlık kılma deydiğen aşı buyruklarındaki hemmisi şu ilahi buyruk olar. Yani şu Xuda düşügen şu ilahi kitapның işideki yukarısını tartip öldürüşükçe, kiçikini tartip epokulutikçe şu dairinin işide hem de insanlar şu Xudanınki kösbergen dair çemberkinin işide özününki cemiyetinin işlerini başkurup kanunlarını tüzüp ilahi adaletiye, ilahi kanuniyetke xilaplık kılmağın asasında her insanniki yaşaş hukuku var. Şun kanunlar tüzülsümü Xuda düşürgen şu körsetin var. Şuna asasen tüzülse o hiç kaçan günah emas. Ama ona Muhammed Allah onumaydı. Şeriattan başka kanun emas de. Lekin Xudanın kitbideki ilahi adalet şu. Demek İslam dininin enenedeki İslam dininin 5 türüge ve 5 rukni deyilatkan bu onun içindeki birisi bolgan hecden başkası qaragан çağda tamamen asası yok. Eğer asas olgan bolsa mesela bayanmında okup ötük hadisine. Hec qilish qadir turuqliq, hec qilmay o'lib ketgan odam Yahudi o'limida o'lamdi, Nasara o'limida o'lamdi, nima o'limida o'lsin deb shunday deb hadislari bor. Lekin endi tarixda shunchalar payg'ambarlardan shu hec qilgan birmi payg'ambar yo'q-da. Ondan o'tgan depatda İbrahim payg'ambarlar o'g'liniki Makka kelganligi nima u o'yin sog'inligini Qur'on Karim dalil yo'qligini deb o'tdi. Lekin şu zamanın özüde yaşayan mesela Musa peygamber var, Zekeriya var, onunki İsa peygamber var, onunki İsa peygamberinki onusu var, onunki şu zamanda yaşayan 5-6 peygamber bir rayın içinde yaşayan şu peygamberlerin içinden birisi kilip Mekke kilip hiç kılgan bir talma peygamber yok. Bir talma peygamber yok. Eğer boğan bolsa ya hadis kitaplarida rivayetli bolsa bo'ladi yoki bo'lmasa Qur'onning ishida bo'lsa bo'ladi yoki bo'lmasa
Aşı Musaga Tevrat'ını bədiq deydi emasmı? İsa'ga İncilni bədiq deydi. Şu kitapının işçide bolsunmu Mekke'ye kelip hec kılıç doğruluk bir iki ayet bolsa doğru bolupdy. Endi o kitapni elip kelgen şu peygamberlimi, resulimi nama Mekke'ye kelip hec kılganlygyga da alakadar aşı İncil bilen Tevrat'ta hiç nime yok. İncil bilen Tevrat'ta hiç nime yok. Hakikaten içinişlik. Ko'ngilda bir gap borki, ko'z ko'rmaydi, ko'ngil ko'rdi deb. İnsan ko'nglini g'aflatga bog'lab olgandan keyin ko'zi ochiq qorug'dan bo'ldi ekan. Qur'oni Karimdagi kundagi talaffuzda yoki ma'noda necha qatim o'qiydigan insonlarmi ma o'tirib qo'yayotgan farq bilan boshqa bir nuqtadan qarash ve tushunish, tefekkür qilish, onun ma emas ekanligini farq etadigan bir ne bo'lishi kerak edi, ammo bo'lolmaydi ekanda. Hozir desak, misolan, o'sha o'tirib qo'yayotgan gapni jur'at bilan anglashdan petinolmaydigan gapda qo'rqab. Hamda mavzumizga men qilgan chog'da boshda nima qilganda hamda lekin izlandiq buni o'qimiz keyiniga chiqolmaydi. Buni o'qimasa, o'rganmasa keyiniga chiqolmaydi. Buning hammadan muhimi bir ixlos qilish kerak. Hozir siz dedingmi, ko'zlam ko'rmaydi, qalb bilan o'ylansa ekan. Ashlan Qur'oni Karimda oyat bor. Ko'zlarning ko'rlik ko'ramas, haqiqiy ko'rlik inson qalbining ko'rligidir deb manda deb bor. Qur'ondagi oyatda. Qalbning ko'rligini haqiqiy ko'rlik deydi. Ondan keyin haliqi dinda biz ham ergashkichi millatda sizlar davomli deysizlar, padizchilar ergashgaklarda. Hamda ma kes bilan aytish kerak, Uyg'urlar bu dinga ergashgan. Dinning ishini arablar o'qitganlardan anglab, rasman dinning ichiga kirib, ko'chilab biqib, maltlab baqqanlar bek az. Bizning ishimizdanmi o'qiganlar o'zi yashagan zamindagi, o'zi o'rgangan doiraning ichidagi shu mollamlarda o'qitilgan. Ular bizning mollamni o'qitib qo'ygan. Endi ular ma'bish naslini akilib manda turdi deb o'qitilganlik uchun ayda jiqbish naslini ko'ngliga kelmaydi emas, keladi. Endi bilmaymiz ham nima uchun ashuna deb so'midi uni hamda o'zining shaxsiyati. Lekin hamda haqiqat shu. Haqiqat shu. Buni rad qilaman desa, kitoblarni chiqib chiroyli munoziralasak, buningda hech qanday chatoq yo'q. Tushunish bo'ldi. Tamam, ma mazmunni anglarman do'stlar, anglab, savol bo'lsa o'tirib qo'ysa, javoblashtirisak bo'ladi. Lekin boshqa tartishidagi yeri qolmadi buni. Endi bir tog'ada guruch yoki bir gulqoq ko'tarib kelib sotaman desa, butun to'kib yerga. Men tekshirdim, buni karantin qildim deb hammani tekshirish imkoniyati bo'lmaydi. U odamning o'zi va zamon yetmagandek bu diniy masaladami oxirat chiqishga insonning umr yetmaydi shu. Chunki kichkinadan tortib o'qimagan bo'lganlik uchun qanday qiladi desa, qo'lini tiqibdan beshangal oladi. Shuni qarab turibda, manchilar guruchni manchilik narsa chiqotdi, teshib ekan, yo'qkan, ses qilib yo'qkan deb, ashadin bir karantin qiladi-da, nimani. Ko'rib anandikin bo'ldilar deb unaqa bir hukm qiladi. Kunimizga qadar shu programmalarda, munosib programmalarda tutgan har bir temada qarasak, Qur'on bilan qaragan vaqtimizda biz din deb e'tiqod qilayotgan narsalarda nurg'un asossiz, tuki yo'q narsalarning chiqishligini anlagan, izchil bizni taqib qilgan qarindoshlarimiz albatta tushunib yetdi. Şu ularning ba'zilari o'z ichiga sig'may, yaqinda bir portlig'ini tug'andek turdi, qarasam to'rlarda
boshqaning og'iz burniga urayotganim chiqyotidi. Ilgari yolg'iz edik. Hozir biroz o'zim yo'qlab bambuk o'xshash o'sayotgandek qildi. Ya'ni demoqchi bo'lganimiz, bu kadar suv kirmas, qil sig'maydi deydigan elimizga shunday singdirilgan 5 töyürlük dinning o kadar chak-chikidan bo'shlab ketadigan ojizliklarining borligini Qur'on oshkorlab qo'ydi. To'g'ri. Bu kadar mo'shinchilik va uchurni anglagan inson to'xtab turar deb bir izdinish vijdoniy burchi bor. Agar u diniga, o'ziga, aqidasiga, insonligiga samimiy bo'lsa, u mo'shinchilar o'tirib qo'yayotgan uchurlardan to'xtab turar deb yan turib izlanadi. Qarab boqadi. Ko'zini yumib manda tilla birdigan bu yo'llasdan qo'rqmaydi deyilgan, yangi tug'ilgan mozoy yo'llasdan qo'rqmaydi degandek. Bu mozoylar chiqib anchamiz mo'rab qo'yib va usuqib chirib ketgan bilan ular ashunchalik qila oladi ekan. Lekin mening hozirga qadar faqat aqlimdan kechmaydigan yeri, biz biladigan shu an'anadagi do'stlarning ichida aqidasi yaxshi, vijdoni va biroz jur'atkor deyilayotgan ulamo sanalgan do'stlarning beshini ishiga tiqib hech himmat qilmayotganligi, xatolikni e'tirof qilishga undab isbot bildirmayotganligi meni hayron qoldiryotdi-da. Hozir mushtaqda aloqamiz yo'q. Falon piston desa, ajadan topqilinmaydi. Lekin piston yerda borkan, falon yerda borkan deb anglaymiz. Bo'lsa oldiga berib yoki chaqirib kelib mashina uchun danla. Nima deysiz managa? Deyimiz bor-da. Chunki tigidan tatib bildigan odam bo'lib qolsa, ashunga tizimizni tizib yo'lab qo'yib turib, taqab turib, mana javob beringlar. Deyimiz bor. Lekin ashulni toshbaqadek bekib oldi. Yani aşı birodarlar, aşı ustozlar, o'z vaqtida biz ustozlar deb biladigan aşı ulamo qarindoshlarimiz qaysizlar? Nima uchun sukut qilib o'tirsizlar? Dininglarning manbasi nima? Bizga din deb o'rgatgan amal, ibodat, aqida tushunchalarning asosini nereden topdinglar? Biz sizlarni alayda ulamo deb chaqlagan edik o'z vaqtlarida. Ama bir sana Diyobendi, biz sana Mevlevi, biz sana Maturidi, biz sana Selefi deb işçinlar menfaat chiqqan musulmonlar. Bizga yaqinmagan bilan. To'g'rimi? Shunday emasmi, Ajmijon? Elbette. Mushu tarafdan meni biroz qiynaydi. Bu nima shunday bo'lganda, aj birodarlar bir vijdoniy burchini ado qilib, o'ttirga chiqib, ya magipeng xato. Falan pistan deyiladi. Ya bir telefon qilib, sizlar yo'ldan chiqyaptilar, chiqyaptilar yoki. Ya xato ketlar birodar. Deb dalil ko'rsatsa. Yoki bu kadar sharmandaliklarga beshini ishchiga tiqilib toshbaqadek o'tirib olsa, yan turib chiqib, biz burun xato qilganmiz, Qur'onda rost yo'q ekan bu. Ama Qur'onda yo'q ekan deb tashlamaymiz. Biz hadisni qo'shib qilib biz dedik, hadismi yetmaydi ekan bu. Shunga biz ilgarilarga ergishimiz deb o'zining qaysi yo'l tutganligini aniq dadil o'tirib qo'ysa, aşı qo'ygan prinsip o'lchamlarini akilib biz Qur'onning o'lchami bilan bir o'lchab bakmaydimi? Qanday dedim? Ya elbette, men biraz qistirib qo'yman endi. Rostga hayron qarorliq cho'ng gapda endi mushu endi Uyg'urlar bilan munosabat qilyapman men. Mushu Uyg'urlarning ichida mayli o'qigan molla bo'lsin, mayli mevlevisi bo'lsin, damullam bo'lsin, mayli talibchaqlar bo'lsin. Men hozirgi aytaylik mushu 10 necha dona degankisi 11-simki, 10-simki endi so'zlab endi 5 turlik dinninki mana bu 3-turiki. Shundaymi? Mushu oldiga kechgan shu shahodatdan tortib hozirgi aytaylik mushu hej to'g'risida shu mening deganlarimni xatoga chiqarib, shu menga to'g'rini ko'rsatib qo'ya olsa, men u odamga hadiya beraman, sovg'at beraman. Undan keyin kesib bilan deyman,
Ama bir 4-5 qo'yni bo'g'izlab yetim yesimning og'iz burnini moylayman. Xatolashganligim uchun mening xatoimni ko'rsatib qo'ygan odamga sovg'a beraman. Agar men bilmay shunday xatolashib gunoh qilgan bo'lsam, mana shu gunohimniki kaparish uchun men bir 4-5 qo'yni so'yib, yana deyman shu yetim yesir go'sht yemaganniki og'iz burnini moylayman. Mana shunday to'g'ri qilaman. Bo'lmasa gap mushu. Shunga og'zini buzmay, chiroyli hadislarni ko'tarib chiqsin mayli. Chiroyli munozarasak bo'ldi. Bu yerdagi maqsad hamda yana desak yana shu biz bir millat bo'lish sifatimiz bilan millatimizni saqlab qolishimiz kerak. Bizga kelgan eng chong tahdid bizning tamamen yo'qolib ketishimizga nachon turtkilik bo'lib, bizning hech nimamizni qo'ymayotgan xatarlik omillarning birisi, ammo biz e'tiqod qilgan din. Hamda bu biz e'tiqod qilgan din rasmiy Xudo tarafidan tushirilgan dinmi desa, Xudo tarafidan tushirilgan din Qur'onning o'zi. Qur'onning ichida, Qur'onning sirtida din yo'q. Lekin men Uyg'urlar qabul qilgan din shu Muhammad payg'ambar vafotlab, uning keyingi sahoba talqonlar bir-birisi bilan huquq talashib, urushib, bisini o'tirib, qiz xotinlarga bosqinchilik qilishib, eng oxirida bu huquq Eronliklarning qo'liga o'tib, bu Eronliklar xalqni ayvash keltirib bir ideya, insonniki mingsini kishanlab turib bir ideya. Biz vatandagi xizmat qilgan chog'da har kun chorshanba kun tushdan keyin yig'ilib, siyosiy o'rganish qilib, Donsandan yaqin tutqizdi. Shunga o'xshash bu hozir Uyg'urlar qabul qilgan 5 narsaning ustida qurilgan atalmish islom dini Abbosiylar vaqtida o'ydirib chiqarilgan shu chog'ning o'zida shu Abbosiylarniki xalqni, jamiyatni idora qilish uchun yasab chiqqan Xudoning dini Qur'onga parallel qilib yasab chiqqan bir yolg'on din bu. Bu yolg'on din bu. Niyati birisi rost din, birisi yolg'on din. Hamda Uyg'urlar yolg'onni din deb rostga yolg'onni qo'shib ikkisiga eslab olganlik uchunlikka qaymaqab ham kelgan yerimiz shu. Hamda bizning deb qo'ydig'imiz yolg'onni tashlab qo'yib rostiga esal. Agar hech qaysini qilmasang, keyindan ma'may tashlab qo'ysang, bo'ladi. Deb biz ham xalqni ogohlantirib qo'yamiz. Ogohlantirib qo'yamiz. Lekin og'zimizdan chiqqan shu suhbatda so'zlagan har gapimizga o'qiydigan kitobini ko'tarib kelsa, biz chiroyli munozaralasak bo'ladi. Uning hech qanday chatoq yo'q. Dedikmi ega biz gapimizga. Tamam. Yeterli bo'ldi, rahmat. Shuna qilib hammadan cho'ng ibodat deyiladigan vatandagi bichara To'qinkanning bo'ylarida o'tan kesib, to'qib qilib, mol setib, yig'ib to'shab, atrofdagilarga bermay, bolalarga bermay, haramga boribman deb fidokorlik ko'rsatadigan, hayotida butun gunohlardan juyilib, ota-onasidan tug'ilib ketadi ekan deb bayon qilinib, shundoq tushuntirilgan, cho'ng ko'rsatilgan bu haj ibodatining mohiyatda Qur'onda belgilanmagan, Qur'onda asosi yo'q, tamamen bir o'ydirma ekanligi o'tirg'i chiqqan chog'da shu fidokorlikni, shu hajga bo'lgan ishqi, muhabbatini diliga pukib, urib yurgan insonlardagi bu nodonlikning asirtini har kim o'zi bildi. Lekin yig'ib to'shab buni bir ifodalayli desak, tilda ifodalagan olmaydi. Mayada birisi yozib qo'yibdi, Alloh taolo aniq qilib o'z vaqtida biz Ibrohimga Ka'baning o'rnini belgilab berdik deb. Ka'ba degan so'zni qo'shib olgan. Sura Hajningki 26-oyatini tashlab qo'yibdi. Asli arabchada Ka'ba degan so'z yo'q. Aynan. Bayon o'qidik, Baqara surasining 127-oyatida Ka'baning ulini ko'tardi deydi. Aynan bayon o'qib berdik aynan. Uyning ulini ko'tardi deb yerda hech qanday gap yo'q. Faqat qavaida minal bayti deb bor. Uydan bir narsani ko'tar. U asli babish narsa bu. Agar yo'q bo'lgan bo'lsa, ul sol deysiz to'g'ri bo'ladi. Oyatdagida bir mavjud narsadan bir narsani ko'tarib chiqqanligini deydi.
degan gaplarni to'g'risininki hech qanday mana bu yerdan tugini parvardigar sening hurmatli uyingning deb kabini ichiga u yer hech qanday gap yo'q uy deydigan bir narsa yo'q makkaga o'rlashtirdim degan gapnimi mamasali qo'shib qo'ygan arabchada unda bir narsalar yo'q endi uyg'urninki cho'ng xatoligi shu mamasali shu endi odamlar yomon ko'rganlik emas o'zini qilishi qilibdi lekin bizda bir narsalarga baho berish jur'at bo'lishi kerak to'g'ri bo'lgan bo'lsa to'g'ri deyish kerak xato bo'lgan bo'lsa xato deyish kerak u odam vafot bo'ldi to'g'ri qilgan bo'lsa ejrini ko'rdi yomonlik qilgan yomon qilgan bo'lsa xudoning oldida o'zi jazosini berdi biz bu yerda o'tirib uni atagandan kech qilsak unga zarracha ziyon olmaydi endi uni atagandan kechgacha shu qurnuqib namiz sadaqa qilib bir tog'dak oltin shuni namiz sadaqa qilib bersakmi uning zarracha foydasi olmaydi u o'ldi ketdi nima ish qilgan bo'lsa o'zi ko'rdi lekin bu yerdagi masala shu odamninki qilgan emgakiniki to'g'ri xatosini baholab biz o'zimizning to'g'ri yo'lini tepish endi hozir bir oyatdagi nechchini ko'rib qo'yman mana safa va marva tog'lari deb baqaraninki 158 asha safa va marva tog'lari degan tog' degan gapmi yo'q o'sha yerda arabcha asosida tog' degan gapmi yo'q Ashtan hammasida endi qo'shilib endi biz bu yerda arabchasi yo'qkan asli arabchasi kelgan gap manda gap kelsak bizni tillardi shunga endi bizni xalqimizga deydigan emas hamda buni ko'chalar avasak chirkit emas deydigan emas nimaga e'tiqod qilayotganligingni bilib qilinglar xudoning dinida dunyoning har qanday yeriga borsanglar qonun tuzum shu o'tni kim tutsa shuning qo'li kuydi Hamzakem o o'tni ya palay tutqizib qo'yapti ekan desa sen nima ish tutding deb manda savol so'raydi dunyoning qonunidan shu Bizdan tapanchalar itavatgan bo'lsa hech qachon tapanchani bergan odamni jinoyatchi demaydi. Tapanchani sen opsa itibsa, olmasang olmam yoki bo'lmasa bu tapanchalar nima ishga otsuni deb ashuna deb so'radi. Xudoning qonuni nima ashunda? O'tni kim tutsa shuning qo'li kuydi. Shunga hamdalik millatimiz hamda esliga qaytish kerak. Esliga qaytish kerak. Amanda yolg'on dindan chiqib, ya bu dinni to'g'ri qabul qilish kerak, yoki bo'lmasa jimjit turib olish kerak. Buningga qorilarcha ergishib, tang aşağılak bo'lganlar, halok bo'lgandan ko'ra bilmagan bo'lsa, shu bit tashlab qo'yib, bir insonning bir qalbidan bir kechida, mana bir yo'qsullik ko'rsa ishchaqiriq bo'ladi insonning vujudida. Ota-onasiga bo'lgan bir sevgi, mehribonlik bo'ladi, yurtiga bir mehribonlik. Shu qalbiga nim qilganni endi ash Xudoning diniga uyg'unlan bo'lsa, shu ishlarni qilib, endi ma ibodat deb Qur'onda bo'lmagan bir narsalarni qilmay tashlab qo'yish bu hammadan afzal. Ibodat deb kitob yo'q deb qilganligi bu odamning mushrik ekanligida 100% shak yo'q. Bu odamning mushrik ekanligida Xudoninki kitobida 100% shak yo'q. Bayan malaqi masjid to'g'riliq gap qildinglar. Endi bu haliqi bu to'g'ridami bir kuni nima qilishimiz kerak? Bizga endi masjidni shu to'xtam chechirib, shu namoz o'qiydigan kunda 5 yo'qlaydigan deb manda nim qildi bizga ayna tushundigan. Ammo Xudoning dinidagi Masjidul Haram, ammo Qur'oni Karimdagi masjid bu boshqa bir narsa bu. Buning ko'lami cho'ng. Undan keyin bunga Qur'onning o'zi orqali izohat bersak, masjidning nimaligini bilgan chog'da nurg'ulg'an narsadan saqlanib qolamiz. Shunga deydigan gap 5 hamda birlab kelimizda shunday semalik ishkirlab kirib qolsak vaqtdan ashnolarlik tugab ketgan shunga biz cho'ng yo'g'on rasmlarni ko'rsatib mana mav desak hamda u rasmni ko'rgan odamlar to'xtab turib buning uchun nimalar bor ekan deb qiziqqanlar bo'lsa yenib oqtirib ko'rib baqsiz bo'ldi biz hamda faqatliki xalqqa bir uchurni beryapmiz to'xta man o'qiyotgan narsani ibodat qilayotgan narsani manda chatoqchiliklar bor izlanib undan keyin man deyapmiz endi boyagi bu inkos rayonida ko'rinmay qolibdi ekan man siz degandan keyin bu nadida deb izlab hozir topdim oralarda birsi tilgan yoki ayblagan so'zlarni hisobga olmaganda
biraz delil hesabı neslen oturup etipti söz mezmunlarını. Ben okup ötey, onun bir kur qarab çıkılı. Hacibat to'g'risida hepsini jo'yilishlarni ko'rdik, anladık falan deb kelib, dalil hisobida hajning ma'nosini munozirlashish deyish to'g'ri emas. Bu haj degan so'z munozirlashdagi haj bilan bu haj degan el hajju degan so'zning lug'atda farqi bor debdi. Ma hajda keladigan el haj so'zininki lug'atdagi ma'nosi maqsad qilish, ulug' bir yerni joyga berish, niyat qilish degandek ma'nolarda keladi debdi. Qolgan atalmış nimalarni ma'lum. Qur'onda dalil keltirish bo'ldimizmi? Ulug' bir yer berish degan bo'lsa, ulug' yer nerede ekan shuni ko'rsatsin. Ulug' yer nerede ekan? Qur'onning hech yerini aqtisa, o Ka'bani ulug' yer deb yo'q Qur'oni Karimda. Allah Qur'onning ichida ulug' yer, ulug' deganda arabchada Quddus deydi. Masalan, Quddus degan Masjidul Aqsa deb şu Quddus degan ulug' degan gap. Ananiki bir gap bor, Beytul Muqaddas degani şu Quddusniki muqaddas, ulug' yer, hurmatli yer degan gap. Lekin Qur'oni Karimning hech yerda o Ka'bani yoki bo'lmasa o Makkani Beytul Muqaddas yoki bo'lmasa muqaddas yer deb Qur'oni Karimning hech yerda oyat yo'q. Qur'oni Karimda tilg'ilgan bilan muqaddas yer bor. U bo'lsa sura Tahoda chiqadi. Musa payg'ambar o'tni ko'rib Alloh bilan kurashgani bordi. Shundaymi? O'tni ko'rib qishig'i bo'lsa, uni nima qildi? Shu joning o'zida Alloh Musa payg'ambarga dedi: "Ey Musa, sen oyog'ingni sog'in, sen haqiqatan muqaddas va'da bo'lgan tuvodisan" deydi. Muqaddas ya şu. Ayet keltirilgan muqaddas şu. İnneke bil vadil muqaddas tuva deb Qur'on Karimda ayet bor. Ayani Xudo o'zi muqaddas qildi. Muqaddas qilgachqa Musa payg'ambarni oyog'ini silib chididi. Uni nima yer neni muqaddas qilgan Qur'on Karimda ayet keltirsin. Ma'lum nimaning imkosini yozgan do'stga Ashmajimdan kelgan javobni u oldi. Davomini o'qiydi. Bu hali jiq narsa o'tirib qo'yibdi. Şaklını iletip mevzun deyişiyle. Xo'sh, munozara yoki muqaddas haqidagi tushunchani aşağı kadar bo'ldi. Endi Ka'baning bino qilishi to'g'risida İbrahim alayhisalom Makka kelmagan deb sizlar bu Qur'onga xilof bo'ldi deydi. Har ularga qo'ygan dalilda Qur'on Karimda Alloh taolo o'z vaqtida biz Ibrohimga Ka'baning o'rnini belgilab berdik. Sura Hajninki 26 oyati. Ya, onda deb yo'q. Sura Hajning 26 oyatda Ka'baning o'rnini belgilab berdik deb yo'q. Makanal bayt deb bor. Ka'ba degan gap yo'q oyada. Makanal bayt deb bor. Allah tushrik bihi shay'an deb keladi oxirida. Shunga gibi İbrahim peygamberninki Mekke kelganligiga Qur'oni Karimda zarracha dalil topolmaydi. Agar dalil topolsin desa, Qur'oni Karimdagi oyatlar to'libda, Qur'on yolg'on bo'ladi. Hozir bizning o'lcham qilganimiz Qur'on. Shu Qur'on tasdiqlasa rost, Qur'on tasdiqlamasa yolg'on. Beşinci ayette 20'de de. Sura Hajning to'xtaganmi? Yigirmaltıken. Ka'ba degan gapni Muhammad Solih qo'shib qo'ygan. Arabchasi yo'q. Tercümesi de Beytullah'ın o'rnini tayinlab berdik. Aynen. Arabchasida Beytullah degan gap yo'q aynan. Uni Muhammad Solih qo'shib qo'ygan aynan. Vay tafsirini Beytullah. Ve iz bevva'na li İbrahim deydi aynen. Ve iz bevva'na li İbrahim'e mekanal beyt deydi. Nerede Ka'be deb buni? Eğer
El beyt degan so'zni Beytullah degan mushuti desanglar bunun bir manba ko'zdan qilinglar. Ayetning oyatdagi peşiktim yok, hech qanday turish belgisim yok. Ella tushrik bihi shay'an deydi. Onunga sherik keltirmaslik uchun deb oxirdan ayda kelgan. He. Şuna ayetni şu bir gaplik turaylar, ayet Kabe degan gap yo'q ayni. Kabe'ni İbrahim sağansı o beyt degan nerede Kabe debdi. Demek bayatın dep ketdik, ko'z ko'rmaydi, ko'ngil ko'rdi deb. Men ko'ngilni Kabe'nin yaglab Allah'ın qo'ygan. müşterisi Va bizning ko'zimizni bog'lab qo'ygan qarindoshlar. Bizim o'zimizni hali bir odam sanab, dinni tushunadigan sanab yurgan. Ma bu qatam o'xshamadinglar. Sizlar o'xshamaysizlar, rostkin deysizlar, biroz tirishib boqinglar. Qanchalik aldanganligimizni, nega qadar nim bo'lganligimizni inshaalloh bag'asi chunqur tushunasizlar. Mana oddiysi, mana 29-26 oyatdagi farqni ko'rdinglar. Endi davomini o'qiydi, hurmat uchun, ma qarindishimiz hali ajr qilib yozibdi-chu. Okey. Onun davomida deydi, yana Alloh taolo aniq qilib o'z vaqtida Ibrohim bilan Ismoil Kabe'nin o'g'lini ko'tardi debdi. 120 Sura Bakara 120. Aşağıda Kabe degan gap mi yok? Bak, boşuna yana bir qaror. Kavaid minel beyt debba. Yarfa kavaid minel beyt debba. Sura Bakara'nın ko'rdik. Bayatın ko'rdik, yana bir ko'rildi. Ama programını bayatın qilayotgan chog'da tafsil ko'rmabsizlar, hurmatingiz uchun yana qilib qo'ydi. Bu da tekrar bo'ja ketmanglar dedi. Chunki maydaning vaqti qimmatli qarindoshlar. 27 sura, ama 27 oyat. وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمَ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ debba. Nerede Kabe'nin gibi var ya da? Kabe degan gaplar masala qo'shib qo'ygan aynan. Boşuna gap. Yana desek yana deymiz. Mıpt yana devamı varken çünkü bir neçe ayet ekkepti. Mışı banada ağaço maço degan çalısı kalmasa ma birodarlarım. Yana İbrahim Aleyhisselam'ın tilinden Perverdigarimiz ben zürriyetlerimnin bir kısmını senin hürmetli uyuğunun yenideki ziraat kılgılı bulmaydıgan bir jilg'i o'rinlashtirdim deb bayon qildi deydi. İbrahim surasininki 37 oyat. Sura İbrahimning 37 oyatdan qarab boqinglar. 14-37. 37 oyat. Ama Rabbana inni eskamtu min zurriyeti bi vadin gayri zi zar'an indeke beytikel muharrem. Ama nerede Kabe'nin gibi var bir yerde? Dekaya balam İsmail ve Hacer'in de ben mesela kuşap koygan. Ayarma ehlimden yani evlatlarım ne depa? Evlatlarım ne? Şimdi hiç ne giyam yok hem de beytliğine hem de bulaşı öyle durmalı da. Beytliğine bayan digendikide ki ne mi deyimiz bu Xudo tarafından kelgan bir sistem kanunu var. Bir tüzülme var. Aşına olan taşlap koydum. Şularni turg'usunda yani salat degani shu Xudo tushirgan binosininki hammasini turg'izish shuni turg'usunda seni tashlab qo'ydim. Ularga yemekliklar bilan bergan shukurlar turlik mevlalar rizq qilib bergan deb İbrahim payg'ambar. Lekin oyatda Kabe'nin gapi yo'q. Uningki oyatda ular turlik mevlalarni rizq qilib bergan. Makkada nima hech nima yo'q u yerda. Kur'an-ı Kerim'de tesirlengen İbrahim Peygamber'den kendimizse Kur'an-ı Kerim tesirlengen mukaddesunun etrafında üzümlük bağlağı olan, incirlik bağlağı olan, sular ekip durgan, maşinler bir büyük baraksan bir çıraylık ya bu. Lekin malının dağıtkına Mekke'deki üyede berip köydükken giyam inmeydi ya.
Endi u yerda gap İbrahim payg'ambarni keltirsa, o chog'da Qur'ondagi oyat bilan o'tganda shariatni o'tganda 5-10 ni keltirib beradi. Agar xolis yana keltirmas. Hech bir oyatida İbrahim payg'ambarning Makkaga kelganligini tasdiqlamaydi. İsmail Aleyhisselam'ınki Mekkeliklerinin ecdadına özüne bağlaşınınki asası yoxluğunu Kur'an-ı Kerim'ini evetlişte biz ilgili hiç qandaq agalandırış kep bakmagan bir kavimge düşürdük degan ayetlerini inkar kıldık. Yani demek onu Ayşe'nin bilen red kıldık. Eğer İsmail'in evladı olan bolsa, İsmail Aleyhisselam'ın evladı olan bolsa, o zaman ayet kelgen Araplar başka oluş gerek. Çünkü Elbette. ayette hiç qanday agalandırış kelmegen bir kavimge düşürdük. Nazil kıldık bu Kur'an'ı deydi. Anda olsa ikisi bağlanı kırındaşlar hikayenle dürüst koysunlar. Anda yani bizni qo'shib desak, ayni İsmail payg'ambarning kitibi borligini oyatdan dalillab berdim, shundaymi ya? Lekin Qur'ondagi oyatda shu Muhammadni ishora qilib, sendan ilgari hech qanday kitob berilmagan, ota bobolarga hech qanday bir ogohlantiruvchi payg'ambar kelmagan, kitob berilmagan, g'ofil qolgan bir qavmni ogohlantirishing uchun ivatdik seni deb. Unda esa oyat zidlik bo'ladi ayni. İsmail peygamberinin kitabı var, İbrahim peygamberinin kitabı var. Neymiş ki tadısıdır Murat Sammat kitapta? Ya mışında çelişkili, mışında Moşu sebep tüfeğinden ajlar değildi kırındaşlar ama yani şunda olsun ahırda bir kança ayakında kılkıptı. Hecnin rükünleri doğrusu da Hecnin ayları deydi. Sürü Bakır'ın 197. ayette. Azırak vaktimiz varken baştan karıvetler anladıkin Sürü Bakır'ın 197. ayeti deydi. El-Hacca eşhurul ma'luma hec bir qancha oydir deydi. Ama Qur'on Karimda hecni bir qancha oydir deb nima qilsa bo'ladi. Hecni shu 10 kunga to'g'rilab lekin 3 10 kunga qildi ha. Ha, 3 kunga to'g'rilab lekin yenib keladi. Shundaymi ya? Başta oldu. Qur'onning da'vatini el-Hacca eşhurul ma'lumat bilingan bir necha oydir deb. Şunun ichida de shu bir necha oyning ichida jidal qilmasin deb birmuncha bir narsalarni endi kelgan. Lekin bo'ldi desa, mana haj musho deb bordi 4 kunda tashincho'gilab lekin yenib keladi. O qanday haj bo'ladi bor? Qur'onnikiga uyg'un emas u qilgan haj. Yaxshi muzokara mana. Mujda qilsak bo'ldi mana. Endi bu yerda yani ma'teb bag'analqi Zulqa'da, Zulhajj deb hamda bu hijriy kalendar to'g'riliqmi ayrim bir so'zlasak, shuninglar bu halqi bir mezgildan bo'lmaydi. Bunaqa hamma narsani ichib tushundigan ekan, oxiri kelgan chog'da bular bir rasmni ko'rdi. Hozir mishada al-Hajj shahrul ma'lumat dedi. Ammo ma'no halqi bular hijriy kalendar shu bir necha oydirdi. Endi ma'no buni hijriy kalendariga bog'lab qilibdi. Bu hijriy kalendari oylar davomli cho'g'ilib turadi. Bu Xudoning yaratgan kalendariga to'g'ri emas bu. Hijriy kalendarining o'zimi o'ydirib chiqilgan. Agar shu hijriy kalendari bo'yicha haj oylarini belgilasa, hech qachon Xudo belgilagan kalendarga to'g'ri kelmaydi. Mana gap bo'lmaydi. Mesela bu hijriy kalendarni Xudoning hech qanday aloqasi yo'q. Hijriy kalendar Muhammad payg'ambarim yo'l qo'ymagan. Agar mushuninki sirat degan kitobini payg'ambarning tarixini qilsa, hijriy kalendarni yo'l qo'ygan odam Muhammad emas. Muhammad vafotlab bishalninki shu Umar deb birsima, shu nima qilib shu boshqalarni kalendar nima qildi ekan, bizmi boshqalar o'sha kalendar qilsak ummamda unda shu biz payg'ambarninki Makkadan Madinaga ko'chganida shu birinchi yil qilib yilni shundan boshlaydilar deb Umar belgilagan kalendar va Umar Xudomi shariat belgilaydigan. Yani Resulullah'ın hayatında hicriye kalendar kullanılmagan. Yo'q. Bo'lgan bo'lsa hadislarda bo'ladi. Endi Umarning vaqtida chiqqan kalendar o hijriy kalendari. Anda Allah'a tanışlar, kardeşler, vatandaşlarım ya, estağfurullah.
He. Hristiyanlığın kalenderi varken, Yahudilerin kalenderi varken bizim neymiş kalenderimiz yok. Onda bizim bir kalender kılayla dep nereden başlaymaysa Muhammed Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicret kılgınında şu hicretin birinci kılayla dep Ömer belgelegen kalender var. Ömer Xuda mı? Kur'an-ı Kerim'deki Sür Şura'nınki 12. ayetinde em lekum şuraka şer'u lekum mined-din ma lem yunazzil bihi sultana dep ayet var. Sizlarning Allah tushirmagan narsalarni shariat qilib bekitgan sheriklaring bormi deb Qur'on Karimda aytdi. Shunda olgan chog'da hijriya kalendari Qur'onning ustida yo'q. Uni bekitgan odam Umar. Umar o Xudo ruxsat qilganmi shariatga hijriya kalendariga. Ammo anda hijriya kalendarini resmiy kalendarning sanoqsonlari silib buni nima qilsa hijriya kalendari to'g'ri emas. Masalan, mushu davatga Ramazonmi bishilinsa qishda keladi, bishilinsa yozda keladi. Mush hozir qilib davatga mush hajjimi bir yilnisa qishda kelsa, bir yilnisa yozda keladi. Hech qachon to'g'ri chiqmaydi. Bu Allohniki yaratish qonuniga uyg'un emas bu. Bu Allah'ın yaratish qonuniga uyg'un emas. Agar shunday olgan bo'lsa, masalan, hijriya kalendarini birinchi misol Muhammad payg'ambar Makkadan Madinaga hijrat qildi degan bo'lsa, shu hijrat qilgan yilni esa Muhammad payg'ambar ayat deb qo'ydi. 4-ay, 5-ay hijrat qilgan bo'lsa, o'shni xotirlash uchun cho'qim shu 4-ay, 5-ay har yili ayat kelsa to'g'ri bo'lishi, shundaymi? Lekin yani necha yildan keyin o 4-ay, 5-ay qish vaqtiga to'g'ri keldi emasmi? U chog'da shu Muhammad payg'ambar yozda ayat hijrat qilgan bo'lsa, nima ish qilib tug'ilganini hijrat qilganini qish vaqtida tabriklaymiz, xotirlaymiz. To'g'ri emas bu. Cho'qim Xudoninki yaratgan sistemasiga uyg'un bo'lish kerak. Uyg'un bo'lish kerak. Bu qitim bu to'g'rida ayrim dars qilamiz. Bunun ayrım to'xtalib, men qiziqarli ekan. Bu yerda sonni tutamdiq yoki shu chog'dagi muhitnimi, ya'ni demoqchi bo'lamiz. Sonni tutsimi xatolashida, muhitni tutsimi xatolashida. Chunki hijriya kalendarini o'ttirib qo'yganda Muhammad payg'ambar emas, Umar aynan. Umarninki shariat belgilashga nima haqqi bor? Xudomi u? Andan hozir oyatni o'qib berdim. Xudodan boshqa hech kimningki shariat belgilash haqqi yo'q. Oyatning o'zida kelganda emlakum shuraka deb kelgan. Sizlarning sheriklaringlar bormi? Alloh tushunmagan narsalarni shariat qilib, dindan Alloh ruxsat qilmagan narsalarni shariat deb belgilaydigan sheriklaringlar nada degan. Qur'on Karimning ichida bo'lmasa, bizdan yama shariatgan deb turgan bu uning mushriklikka shak yo'q. Oyat aynan. Men bu yerdan topmadim. Güzel. Deyişidigan gap bekçik, yan turib chiqinglar, mana shunaqa narsalarni yezinglar, udilishib baqiladi do'stlar. Ma birodarninki oxirida yozgan nimalardan yana 2 oyat bor, 2-3 oyat. Uning birisida mana bu Sura Baqaraning 158-oyatida inna safa val marvata min sha'airillah. Safa bilan Marva haqiqatan Allohning dinining alomatlaridandir deganni delil qilibdi. Ya'ni shu delil emasmi debdi. Bizmi shu birinchilar deb o'rgangan, deb tushunilgan. Buni to'g'risida izohatni boshqa berildi. Yana bir takrorlab qo'ydi. Inna safa val marvata. Safa bilan Marvaning ma'nosini yana bir to'xtalib o'tib ketildi. Safa bilan Marva degani o'tganimizda qanaqa Edoqani. Xuloslan jon pidolik bilan xizmat qilinglar, pidokorlik bilan xizmat qilinglar, muruvvat ko'rsatinglar degan gap. Agar uni ikki tog'ning o'rtasida menginglar degan bo'lsa, baynahuma deb kelgan bo'lsa to'g'ri bo'ldi. Lekin ayada bihima deb kelganda u ikkisi bilan deb kelgan. O'ttirda deganlarga o'tganida mana Sura Ar-Rahmonda tatbiq bilan tuzluq suvniki o'ttirisi bir parda bo'ladi, o'ttirisida bir baynahuma barzaxal la yabg'iyan Sura Rahmonda oyat bor. Shuning o'zida o'ttirisining o'ttirisi parda va oralashib ketmaydi degan o'ttirdi kelgan. Endi u yerda o'ttir degan gap yo'q-da. Ular bilan u ikkisi bilan deganda jon dilinglar bilan pidokorlik bilan xizmat qilinglar degan gap. Endi oyatda nima bo'ladi desa, hajga chaqirdi-da Ibrohim payg'ambar. Bunalik boshlaydi. Xalqni hajga chaqirdi. Shu hajga chaqirgan yerda uning atrofida cho'qining yordamchilari bo'ladi. Shu yerda bunday bir xalqni mehmon qilish uchun muruvvat ko'rsatinglar, pidokorlik bilan, menda o'rlik qilma, menda ixlos bilan xalqqa xizmat qilinglar degan manda gap o'sha. Hojilarga.
Endi u yer kelgan İbrahim payg'ambar bilan munozirlashgani keladi. Lekin Safa bilan Marvaniki tog' deb hamda bular Xunomaydi hamda arablar shu tog' deb nim qilib olgan bo'lsa, u tog' burun nim bo'lganda hamda arablarniki to'qib chiqqan hikoyalarga asosan Safa bilan Marva tog'lab undan nim qilgan bo'lsa bu ibodatga nurg'unlagan bir narsalar Qur'oni Karimda yo'q. Bu bir butparastlikni tasdiqlagan bo'lib chiqadi bu. Mesela şu Hacer-i Esved'in o'zi bir tosh. Aşağıda ibadet qildiğini söylediğini. Kur'an'da yok. Tamam, vazifanlar yana vazifa chiqdi. Şu o'qidim deb da'vo qilgan qarindoshlar inna safa val marvatani izlaninglar. Xo'sh, davomida yana bir oyat varken uni ko'rib o'tilish shuni tugatlay birodar. Sura Baqaraninki 198-oyatini yana debdi. Buni bayaqi to'xtalib bo'lgan narsani yana so'rabdi bu birodar. 190. 98'inde dedi. Leysa aleykum cunahun en tebetegu fedlen min rabbikum dedi. Ama yani hech mavsum ticaretde başka ovqatda mani qo'shib qo'ygan mani. Allah'dan bunda bir Allah'ın fezlini talep qilsanglar sizlarga bir gunoh olmaydi deydi. O'zaro uchrashsanglar deydi. Arafatga uchrashish degan gap. Anda buni yerda Arafatdan qaytgan chig'inglarda depliki nima qiladi? Qadaytim degan qaytish degan gap bo'lar ekan. Bunda ishni tugatgan chog'da o'zaro uchrashishdan ishinglarni tugatib mangan chog'da deydi. Anda Mash'arul Haram Ayndal Mash'arul Haram vezkurlu kema hadaka. Allah'ın yad etinglar sizlarni hidoyat qilganlik uchun ilgari sizlar ozg'un edinglar, Allohning sizlarni hidoyat qilganligini yad etinglar dedi. Endi u yerda ajgalar bir Safa ve Merve Arafatga uchirish degan gap ayni. Uchirishni tugatganinglarda deb gapda ayni. Qadaytum min Arafat uchirishdan. Masalan, Sur Nisa'daki ayetimi ve idâ qadaytumus salate vezkurullaha qiyamen ve qu'uda deb ayet var. Şu namazını tugatgan chog'inglarda Allah'ni o'ltirib bo'lsinmi, yotgan chog'dimi yod etinglar deganga o'xshash qadaytum min Arafat degani sizlar o'zaro uchirish bo'lgandan keyin deb kelgan ayet. Qaday degan tugidi. Arafat degan gap uchirishish degan gap. Mushu Arafat degan gap nima? Masalan Arafatninki mushu Muhammad Alininki bergan sharhisidimi, ma'nisiga asosimi hijriya kalendari to'g'ri chiqmaydi. Masalan Arafat degan bu nima deb tushuntirdi? Nimishqa Arafat turdi ekan, siz Odam alayhissalom bilan Havo onamiz jannatdan chiqib ketib, zaminni tepsholmay 40 yil yuribdi ekan. Aşının olan aşağıdan çögüler yürüp aşı ikisi şu Arafat degan yerda uchrashibdikan. Şunun olan bu Arafat oladigan şu Arafat degan gap uchrashish degan gap. Şunun olan andan müşahada tebriklaydigan ish müşahada ibodatning bir ruknidan bo'ladigan deb bizga shunani qo'ygan. Endi aşı Arafat degan shu chaqning o'zida ashunikin rostlisimi? Shu chaqning o'zida Adem bilen Hava mesela şu yılın 3. ayının 22. gün uçurashgan bo'lsa, bu çoğum aşı pesilgi doğru kelib şu 3. ayının 22. günü qanday bo'lsa, yana bir 3. ayının 22. günü mü shunday to'g'ri olma Allah'ın kanunu edimi bu. Lekin ma'ni o'ydirib chiqqan hijriya kalendarda 3. ayının 22. günü her yıl 10 günning keyinigini mangada shuning bilan anda yana 10 yildan keyin 3. ayının 22'si baharda uchrashgan Adem bilen Hava 10 yildan keyin qishda uchrashib qolgan bo'ladi ayada. Shundaymi? Bu to'g'ri emas bu. Cho'qim o'li baharda ayat-yozda uchrashgandan keyin ular shu davomliq ayat-yozda o'rin olib ketadi, almashmaydi. Ular davomli nima qiladi? Shunga bizniki Navro'z kunimi, yangi kun deganda bizning yangi yil kalendarimiz to'g'ri. Navro'z kunimi sepsasanglar 3. ayning 21, 22, 23 mush kunlari hali yozliq, qishliq kundan tanglashib, davomli qarsanglar uningdan uzrab mangadi, yana kelar yil hali 6. ayning 22sidan keyin yana keyinga qarab qisqarib mangadi, qish kelgancha tanglashmadi, hech qachon o'zgarmaydi. Xudoning qonuni aytmaydi, o'zgarmaydi.
Endi men hijriya kalendari olsa, aş Arafat degan gapni, aş odam bilan havo oshar uchrashib degan bo'lsa, uni xotirlaymisak, bishirinsa qishda uchrashgan bo'ladi, bishirinsa yozda uchrashgan bo'ladi, yana bishirinsa kuzda uchrashgan bo'ladi. Uni xotirlashning ahamiyati yo'q. Chunki uni uchrashgan kunni topolmadik-da. Undaqanki uning asosi yo'q. Men mushning tillikka o'rgatganim bo'ladi. Ayatga Arafat degani uchrashish degan gap. Shunga ida qadaytim men Arafat degani sizlar uchrashishni tugatgandan keyin degan gap. Bu dal o'sha hajdikka munozirlashganda kelibda o'zira paranglashidi, bir narsalarni tortishidi, dunyoning ishlarini, diniy ishlarni muzokara qiladi. Tamam. Tugatgandan keyin qarab manglagan gap. Tushunishlik oldu. Ya zaten abetin bir taqa gürüz misali dep ötep kettik. Oturga koyulgan delil ispatlarınki onda alakadek titrediği yeri yok arkadaşlar. Kulağını ilip kayıtıdın Kur'an Kur'an'ı. Biz bilmeyiz demenla. Bunda gepni cık dep kettinla bilip güneleye bir tekrar qarab qo'yaman. Ashbajim ma vaqtimiz tugdi. Bu nima borda qurbonlik to'g'risida. Mana hajga borolmaganlar har yili qurbonlik qiladi. Masalan-da, endi qurbonlik qo'y so'yimiz deydigan, qurbonlik pul yig'dik deydigan, hatta ayankeşlimi va jafokeşlim borchu hamda. Bu to'g'risida nima gap bor? Bu qurbonlik yo'q Xudoning dinida. Endi oyatga hech vaqt qurbonlik qilinglar deb haligi qurbonlik qilgan narsa hamda shu haj qiluvchilarga kelgan chog'da ularni kutib olish, mehmon qilish kerakda. Munozirani mehmon qilish uchun hamda shu Alloh bergan ne'matlardan hamda chorvamonlardan hamda ularni o'ltirib, o'zinglarni boshqalarga nima qilib biringlar, taqib biringlar deb ma'atni haqida kelgan. Lekin ammo bizga o'rgatganda bayan Sürkabiniki nima Sur Maydaning 94mi 95-oyini o'qib keldim-ku, bir hayvonni o'ttirib etgan bo'lsa, Kabining oldiga urib qurbonlik qilsin deb Aşnondan chiqargan uni, Aşnondan chiqargan. Lekin oyatning o'zida qurbonlik qilsin deb yo'q. Hadiyan ilal Ka'bati deb kelgan. Hadiyan degan gap hech qachon qurbonlik degan gap emas bu. Aldina Qur'oni Karimning o'zida qurbonlikni nima deb olgan desa, Sur Maydaning 27-oyatini aytinglar. Sur Maydaning 27-oyatda. 27-oyatda. Mana Maya deydi ayna. Ularga Adem'ninki ikki o'g'lining hikoyasini bize haqiqiy ravishda bayon qilib beramiz deydi. Ayna aytib bergan o'z vaqtida o ikkilan qurbonlik qilgaydi deydi. Mana qurbonlikni men manda deb bergan. Vatlu alayhim naba'a ibn Adama bil haqqi iz qarraba qurbanan deb bergan. Mana oldinglarmi? Lekin hadiyan ila Ka'ba degan yerda qurbonlik qilish yo'q. Qurbonlik qilish yo'q. Xudoning dinida bir narsa qurbonlik qilish bo'lmasa, o'zi o'tirib yesa bo'ladi. Lekin qurbonlik qilinglar deydigan bir narsa yo'q. Hamda Qur'on Karimdagi oyatimi haligi shu chaqda mushriklar shunday qildi ekan. Ular haligi moloslarsa yoki bir narsani qilsa, meniki mavo Xudo uchun, mavo bizningki yeb qolganlarimiz uchun deb manda deb araydi ekanda, uningkina molcharlarni o'tasimi Xudo uchun qurbonlik qildik, mushniki deb ashunada. Shuning qarta Xudo Qur'on Karimda ularningki qurbonlik qildik deb o'tagan molcharlarningki qini hech qachon Allohga yetib bormaydi deb bor. Lekin Allohningki ular qilgan fazl marhamati davomli ularga yetib bordi deb Qur'on Karimdagi oyat manda. Qur'on Karimda qurbonlik qilishning dalili yo'q. Qurbonlik qilishning dalili yo'q. Bo'lab malaka biz kichik vaqtlarimizdan ashuna cho'ng olganda qurbon etilgan voy xo'shlab istoqchini qo'y so'ytoq qurbonlik o'ydigan deb bir tash Ismoil payg'ambarni bo'g'izlab ekan shu Xudo qo'shqa chiqirib bergan bo'lsa shu bolalarni bo'g'izlaydigan uzum qoldi ekan men shu chog'da o'yladim yo'q ilim chiqibki shu qo'shqa bo'lmasa meni bo'g'izlaydigan bo'g'im edi deb.
Ma Kişiler o'ylaymiz da. Gollandiyaliklar Kur'an delili yok. Gollandiyada Qurban hayitini silah fest deydi ekan. Silah degani shu silahire deydi qassobni misoli. He. Silah fest degani o'ltirdigan bayram demekçi-de yani. Qurbanlik qildigan bayram, Qurban bayram şekilde. Yani müşahidiklerin şuna ismini uçda üretipti. Bizim şunda çoğunlaptık. Yıl şu Qurban ayet kelse bir koyunu soyap aşağıdan şu âli tilekler bilen işte çoğunlaptık. Çünkü asli Qurbanlar her zürriyet kelgen çağı yılını saklap otlamasdan dost birodarlarni chaqirib so'yab fidokorlikni cho. Mak birodar, nalingni ichuk. Kel, darding nima? Malum olaylı deb turib ancha-muncha yig'ilishib o'tlarsa ashum qurbonlik bo'ldi ekan. To'g'ri shu mesela Qur'on Karimda İbrahim payg'ambar o'tuz ikki dona farishta inson siyaqida keladi. Endi İbrahim payg'ambar shaloq qilib chiqibdiki mo'zaydan bizda shu so'yab pishirib aytchasi yemaydigan ashkisi. Ashuncha qurbonlik shu yeydigan chog'ida miyman qilsa bo'ldi. Lekin iloh qatab qurbonlik qilish degandan Xudoning kitobida dalili yo'q. Ba'zi ko'rsatmadim qanchinchi aytga ular Allohga uninki sizlarniki qurbonlikni qiyni yetib bormaydi deb. Qiyni yetib bormaydi deb aytadi. Unda olgandan keyin u qurbonlik Xudoga yetmagandan keyin uni yetim yesir shaqirbalar yaxshilik qilib uni bir so'yab taqib yigizib etsa o ay yigichigin paydo bo'ladi, qiyg'ishig'ima paydo bo'ladi. Lekin Xudoning nazarida Xudo qurbonlik qilsa undan so'ng Xudo qon ichimda. Tamam tushunishga bo'ldi. Qurbonlikqa aloqador haj mavsum munosabati bilan hajga aloqador boylar, qarindoshlar bu yoqadar bo'ldi. Xulosalab aytsak, 5 turukunlarning eng haybatli deyilgan hayotingda onangdan tug'ma qiladi degan günah juyish mashinasiga aylangan buningmi asos qamidi qarindoshlar. Allohni qayt izlanglar. Dininglarni qayt izlanglar, uyqunglarni ichinglar. Kelarsan'da ko'rishamiz. Çatak yo'q. Hamda o'zi hamda bu cho'ng tiyin bo'lganlik uchun ba'zi narsalarni takrorlash to'g'ri keladi. Onanikilarga kengroq tushundirmasak, tushundirib qo'ygani bo'lmaydi, chunki bu ming'illik bir narsa. Shunga ba'zi gaplarimiz takrorlab ketishi mumkin, lekin osti qadam bilan mengyapmiz, lekin oxirida nima chiqadi desa, millatimizga foydali bir narsaning chiqadiganligida hech qanday shak yo'q. Lekin ya sening degan xato desa, tamom, men mishadi bor. Mening mush hozirgi aytganlik so'zlaganlarimdan tortib qanday temini olsin ko'tarib chiqib, kitobini ko'tarib kelsa, chiroyli munozirashimiz. Uni men yenib olmayman. Tamam. Shunga davomli xalqimizda eslatib turish kerak. Shu Sura Isroning 35-36-oyatida "Vala taqif ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a vel basar vel fuad kullu kana ulaika anhu mas'ula" deb aytdi. Sen Muhammad payg'ambar qilgan xitob Tangri tarafidan. Sen bilmagan narsanga agashma. Haqiqatan inson ko'ginidan hatto qalbining kechganda qiyomatga savol so'roq qilindi deb. Shunga millatim davomli deydigan tavsiyam sizning diniy e'tiqodingizda sizlar Qur'onning ichidan topolmagan bo'lsanglar, hech qaysini dinga deb qilmanglar. Ashuni qilmay tashlab qo'yish shu insonni Xudoning jazosini saqlab qoladi. Qilib gunohkor bo'lgandan Vaqtimiz to'shab ketdi. Bol chatoq. Kelarsan'da ko'rishamiz. Ma'qul, xo'sh.